Bizi efirdamize. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Hozir darsni boshlashdan oldin bitta ovozdan tekshirib olamiz. Tak. Ovoz tekshirish uchun shundoq Zero Pro darslar va Zero Point darslar ikkala gruppaga, ya'ni ikkala kanalga tegida dars tegida kommentariya ochib qoldirilgan. Ovoz yaxshi bo'lsa o'sha kommentariyaga yozib yuborasizlar. I iloji boricha, masalan, darsda kim bor? Plus plus plusni bosib chiqsin bo'ldi. Ovoz yaxshi bo'lsa, o'sha dars qanday o'tganligini men kimligini bilishim kerak. Ayniqsa budjet guruhlar, kontraktinglar ham bor bu yerda. Ovoz yaxshi deyishyapti. Ovoz pastroq deganlar, anaqani ko'taringlar kolonkani ovozini, chunki ovoz yaxshi bo'lishi kerak, xudo xolasa. Bo'ldi. Ekranni o'chiramiz. Bizda tak. Xo'p, assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun uzoq kutilgan kursimizning birinchi kuni, Alloh o'zi baraka berib, eson-omon o'tkazib olinglar va 6 oy davomida manfaatli bilim berishimizni Alloh nasib qilsin va sizlarni ham manfaatli bilim ochishlarni Alloh nasib qilsin. Sizlar bilan bugun eng muhim darslardan birida turibmiz. Birinchi dars bo'lgani bilan bu bizning muhim darsimiz hisoblanadi. Va e'tiboringizni bu darsga juda yaxshilab qaratishlarni xohlardim, chunki mana mana shu hozirgi mana men ko'rib turganingizdek bir qancha misollar sifatida taxlab qo'yganman. Bismillah. I men mana shu sifat deganimda nimalarga e'tibor berishim kerakligi haqida, ya'ni nimalarga e'tibor berishimni mana mana shu misollarda ko'rsataman, xudo xolasa. Ya'ni bu yerda hozir bugun modeling darsi bo'lmaydi bugun. Bugun teoriya bo'ladi, chunki teoriyani tushunganimizdan keyin model yasayotganimizda nimaga asli modelda qanaqa yasashimizni ko'rsatib berishga ahamiyat berish boshlaymiz, xudo xolasa. Chunki ko'p muammolarni aynan teoriya qismini yaxshi bilmaganimiz sabab chiqadi. O'sha shuning uchun bu darsni mana shu qismi muhim. Bu sizlar uchun shablon bo'lib qoladi. Men bu faylni ikkala gruppaga tashab qo'yaman. O'zingizlarda kompyuterda ochib turib, nimalar bu yerda bir-biridan farqi nimalar bilan ajraladi, shularni o'zingiz uchun bilib olasizlar, xudo xolasa. Boshidagi qismlarda men x bilan bitishga qo'yib chiqqanman, ya'ni bular noto'g'ri, bular to'g'ri degan mazmunda tushuntirib ketganman. Tak, nima esdan chiqib qoldi. Tak. Xo'p. Xo'p. Xo'p, birinchi etib o'tay, bizda hozir ikkita gruppa bor, kontrakt, budjet va ikkita gruppa uchun alohida gruppa ochganman, alohida kanal ochganman, chunki ikkala gruppaga podxod boshqacha bo'ladi. Sababi budjetlarga men ish berganim sabab ular bilan boshqa gaplar bo'ladi. Kontraktinglar bilan boshqa razgovorimiz bor, chunki ularni alohida kunda streamda ularni ya'ni pro gruppa bor, kontraktingda pro gruppa bor. Ularga ham alohida razgovorlarim bor. Keyin umumiy olganda bitta grup, bitta kanal ochdim. Bitta kanal ochdim. U kanalda tak e'tibor beramiz. Tak, zero. Tak, hozir mana. Zero savol va javoblar. Bu faqatgina savol-javob uchun qilindi. Men oxirida start live stream qilganimda savol-javoblik o'tganimizda, masalan, bugungi darsimiz xudo xolisi 12 da tugaydigan bo'lsa, 12 dan oshkariladi. 2 soat taxminan mo'jal qolma. 1,5 soat, 1 soatida men teoriya o'tganimdan keyin biz sizlar bilan yarim soatcha savol-javob stream qilamiz. Bu gruppada hozir 38 ta odam to'qishibdi. Umumiy gazetda 50 ta odam bo'lishi kerak. 30 tasi budjet, 20 taga yaqini kontraktinglar bizda. Shunga bu gruppaga qo'shilib olasizlar. Kim hozir bu grupp kanaliga qo'shilmagan bo'lsa, kanaliga qo'shilib olasizlar. Bu birinchi etap. Keyingisi, darsi o'zi masalasida.
Derslerimiz tahmini rejalangan, mesela mavzular bilan hammangiz tanishib chiqqansizlar. Mavzular 6 oyga tahminiy bo'lingan-u, qaysi oydan keyin qaysi biri to'shni kunigacha aytib bera olmayman qachon boshlanadi. Sababi boyiga mo'ljallangan narsam yo vaqtli tugashi mumkin yoki kechib tugashi mumkin. Bu birinchi moment. Ikkinchi momenti 6 oy deganim bilan bu kurs 5 oyda tugashi mumkin. Balkim ko'zim yetmayapti lekin 4 oyda tugashi mumkin. 7 oyda tugashi ham mumkin. Har qanaqasiga olganda, masalan, mabodo 4 oyda tugasa, kursni pulini to'laganlar 4 oy o'zida tugatib, keyingi oyga hech kim pul to'lamaydi. Men ham kursni tugataman. Budjetli guruhda 4 oyda o'qiganini evaziga ishlab berganini 4 oy o'zida o'rganib ketadi. Agar 6 oyda cho'ziladigan bo'lsa, masalan 6 oy endi biz mo'ljal qilganimiz, ya'ni to'lov 6 oy uchun bo'ladi. Shunda har oydan boshlab turib, budjetli guruhda 6 oy davomida ishlab beradi. Agar 7-chi oyga o'tib ketsa, 7-chi oyda bizga men to'lov olmayman 7-chi oyga. Bu meni o'zim hisobimdan ketadi. Darslarni 7-chi oyda hech kim pul to'lamasdan, lekin kursni tugatamiz xudo xolasi belgilangan mavzular bo'yicha. Tushunarlimi? Endi oxirgi momenti, kursni boshlashdan oldingi bo'lgan moment. Bu kurs sizlar YouTube'da ko'rib o'tgan kurslardan ozgina farq qiladi. Qaysi ma'nodaki, kurslar ko'pchiligi YouTube'da oldindan yozib olingan holatda montaj qilinadi. Shu sabab xato kamchiliklarni o'tda ko'rmasligingiz mumkin. Bu kursimizda bizda onlayn tarzda bo'ladi va keyin bu kurslar montaj qilinmaydi, chunki vaqt yo'q montaj qilishga va ba'zi holatda men gaplarimni orasida xato ketib qolishi mumkin. Bir narsani bir nimada turgan bo'lsam, boshqa narsa deyishi mumkin, uni eslatasizlar. Agar yana bir holat bo'ladi, ishlarimizda hamma narsa bittada o'xshamaydi. Chunki mavzuimiz murakkab. Murakkab bo'lgani sabab kitobga o'xshab turib, konstruktor yig'inga o'xshab ketma-ketlikda to'ppa-to'g'ri bajarilish ehtimoli gazetada 50% dan ko'proq. Ya'ni 100% hammasi to'ppa-to'g'ri bajarilmaydi. Ba'zi joyda xato bo'ladi va shu xatoni sizlar ko'rishingiz kerak. Nima sababdan? Sababi bu kursdan o'tib chiqqanlardan keyin sizlar ham mustaqil ishlash boshlanganingizda ish davomida sizlar ham xatolarga uchraysizlar. Mana mana shu xatoga uchrash momentida qanaqa qilib bu xatolar yengib o'tilinadi, buni ham ko'rishingiz kerak. O'sha sabab bu kursi bitta minus tomoni bu montaj qilinmaganligi va hamma narsa kitobga o'xshab turib, chotga yozilmaganligi bo'lsa, lekin ikkinchi plus tomoni sizlarni murakkab modeling va vizualizatsiya qismidan iloji boricha har bitta qismini tushuntirib o'tishga harakat qilaman inshaalloh. Bismillah, bugun darsimizdan boshlaymiz. Bismillah. Birinchi bo'lib. Bilasizlar, modeling qismi hozir boshlanyapti bizda. Modeling, sizlar esdan chiqdi hozir. Tak. Poligonni qo'yinglar. Poligon. Birinchi bo'lib poligon. Standart obyekt sifatida bizda box oldim va yonida xuddi shu boxni chetlari faskalari yumshatilgan holatda. Tepasida bunisi to'g'ri, bunisi noto'g'ri deyilgan. Nima uchun? Bizning asosiy e'tiborimiz modeling bo'lgani sabab har bitta yasayotgan narsamiz professional modeling tomonidan baholanishi kerak. Va shu holatda sifat deganda nima nazarda tutiladi? Bu narsani ham yaxshilab bilish kerak bo'ladi. Sizlarga keyinchalik chet el bilan ishlaysizlarmi? O'zbekistonda keladigan bir kattaroq klient bo'ladimi, mujoz bo'ladimi? Ular sizlardan sifat talab qiladi, obязательно. Sifatni deganda mana mana shu ikkitadan birini nimasi sifatli, nimasi sifatsizligini yaxshilab bilib olishlik kerak. Nima uchun? Nima uchun bizda mana ikkita boksdan bittasi sifatsiz, ikkinchisi sifatli. Aslida buni sifatsiz deyotganim modeling jihatdan sifatsiz deyapman. Aslida bu tayyor boks. Shunda standart boks. Bizana oddiy boks top turib, kub holatida chizadigan obyektimiz. Lekin buni deylu siz tasavvur qilingki, bu sizdan biron bir buyurtma tushdi va buyurtma sizga sifatli qilib ishlab berish kerak degan joyda sizlar mana men bu holatga keltirishingiz kerak. Nima uchun? Nimaga bu bizda sifatli hisoblanadi? Eng avvalo bu obyekt bizda hayotiy realga yaqinroq hisoblanadi. Sababi o'ylab ko'rasizlar, nima uchun? Eng asosiy sababi bizda mana boksdagi qirrani ko'rsanglar, bu 100% qirra. Yaqinlashganimiz sayin bu yerda hech qanaqa bir dumaloqli holat kelmaydi. Bu boksimizda bo'lsa, chetida faskasi bor, o'zbekchada faska deyiladi. O'zbekchada, inglizchada chamfer deyiladi, chamfer. O'zbekchada
qirra deyiladi-yu, yumshatilgan qirraman qo'shimcha qo'shib qo'yaman, chunki mana men bu qirra biz yaqaroq kelganimizda yumshoqlik holati kelyapti. Qanchalik uzoqlashsangiz, qirrali o'tkirlashib boraveradi obyektni masshtabiga nisbatan va qirrani talabiga nisbatan, chunki ba'zi bir detallarda qirra yumshoqroq bo'ladi, ba'zi bir detallarda o'tkirroq bo'ladi. Lekin o'sha o'tkirni yaqinroq qilib qaraganingizda ham, bitta misol uchun shuni o'zida hozir qirrasini men kamaytiraman. Oddiy chamfer modifikator berilgan. Hozir o'tkirlashdi, lekin yaqinlashgan sayin boyagi yumshoqlik yana qaytaveradi. Chunki masshtab o'zgaryapti. Bu obyektimiz realga yaqin hisoblanadi. Agar siz hozir kompyuteringizni, stolini, kompyuter o'zini har bitta detalini chetiga, qirrali tomoniga ahamiyat berib qaraydigan bo'lsangiz, 100% mana bu chap tomondagi qirraga o'xshagan qirra hech qatta bo'lmaydi. E'tibor berib, любой narsaga qaranglar, 100% qirra yo'q. 100% qirra bo'lganini ham e'tibor berib, mikroskop bilan qarasa, o'sha joyi bizda yumshoq bo'ladi. Mana mana bunga o'xshagan yumshoq bo'ladi, uje qanaqa ko'z bilan qarayotganingizga qarab. Talabga qarab, любой detalingizni har biri qirrasi yo o'tkir bo'ladi yoki yumshoq bo'ladi. Buyurtmaga qarab turib yoki referens ishlayotganingizda, biron bir narsada andaza olayotganingizda o'shani detalliga qarab turib yumshoqligini berasizlar. Ikkinchisi. Chamfer plus smoothing. Smooth deyiladi. Mana mana bu. Ko'pchiligingizlar bizda Max'da o'sha ishlaysizlar. Bu yerda Max'da bilmaydigan odamni olmadim. Shunaqa deb o'ylayapman. Menga hamma Max'ni bilaman deb kirishgan. Noldan boshlayamiz, lekin Max'da ko'p narsani har bir qismini aytib o'tmayman. Bu narsalar bazaviy modeling, bazaviy bazaviy Max asoslari hisoblanadi. Ular bazaviyni bazaviy darslardan o'rganasizlar. YouTube'da darslarim bor, interfeys bo'yicha, modeling asoslari bo'yicha, lekin biz sizlar bilan modelingni o'zidan boshlayamiz. Birinchi bo'lib, xato, boyagi o'tkir qirralining o'zi xato. Ikkinchisi, xato. Bu yerda o'tkir qirra yo'q. Men bu yerda pastga berganman. Ko'pchilik qiladigan xatosi ko'pincha masalan fastga beradi. Chamfer berganda modeling sal realizm bo'lishi uchun anaqa ko'rinishda fastga beradi. Bu ham bu yerda yumshoqlikni berish harakat qilinadi-yu, lekin bu o'tkir yumshoqlikda, bu o'tkir fastga yumshoqlik yo'q, bunaqa deb bo'lmaydi, lekin obyektda uje blik paydo bo'ladi. Blik paydo bo'ladi. Render qotganingizda o'zi asosiy renderda chiroyli ko'rsatadigan narsalar ham detallarda ana mana shu qirrani hisobi bo'ladi. To'g'riroq mana bu faskani. Renderda chunki yumshoq chiqadi-da, nurli tushganida mana mana bu joyda nurli bizda blik bo'lib ko'rinish boshlaydi. Detallarimizda detalizatsiyasi ko'rinadi mana mana shu narsa bilan. Agar shu paytgacha bu ish bilan shug'ullanmagan bo'lsangiz, mebel yasaysizlarmi, dekor yasaysizlarmi, boshqami? Mana mana shu narsani render qilib ko'rsangiz, yonma-yon qo'yganda farqini ko'rasizlar. İş davomida bu narsani ko'p ko'ramiz inshaalloh. Bu narsani hammasi keyingi 6 oy davomida qiladigan ishimizni qisqartilgan varianti desa bo'ladi. Chunki mana shu narsani biz keyin 6 oy davomida yoyib olgan holatda har bir detalda bo'ladigan qismini ko'rib o'tamiz. Xo'p, nima uchun mana bu ikkinchisida chamfer berganimizdan bu xato hisoblanmoqda? Xato qaysi tomondanki professionalizm hisoblanmaydi. Bu faqatgina prosta chamfer berilib prosta anaqa funksiya berilgan bo'ldi. Chunki mana chetda 100% qirra bo'lib qolmasligi uchun qirrani bir eng boshlang'ich uruvini desa bo'ladi. Buni juda bir redki holatda ishlatmasanglar, masalan, har doim modeling usuli bilan render qilinmaydi. Har doim modeling usuli bilan render qilinmaydi. Nimaga? Chunki vaqtimiz tejalishi kerak. Klient keldi deb 1 soatda bir narsa qilib berdi deb, bizani ma'mullarga o'xshab turib, modeling usullari bilan yasab chiqish vaqtimiz yo'q. Shu paytda biz sodda qilib box chizamizda, keyin chamfer berib turib ishni topshiraveramiz. O'sha holatda mumkin. Nimaga? Chunki vaqt bilan boyagi klientni berayotgan puli shunga arziydi. Biz vaqtimiz ketqizib turib detalni ishlatishimizga bir sabab bo'lmaydi-da, o'sha sabab. Lekin biz sizlar bilan maksimal professionalizm haqida gaplashayotganimiz uchun ikkinchi darajali ishlarning hammasini X ga chiqaramiz. Yana bir holat bu X ligi. Bunga masalan smoothing o'chirib qo'yaman hozir. Bu yerda standart holat mana qa turibdi. Daj modeling tomonidan olganda mana bu plastik boksimizni takoy yostuvga o'xshaydi. Bu ikkinchi xatoli. Birinchisi mana mana bu soddalik holatda qilingan chamfer bu xatoli bo'lsa, ikkinchisi obyektimizni 100% qirra o'zi, ya'ni tekisligi 100%, lekin yostuvga o'xshab dumaloq bo'layotgan narsa bor. Masalan, blik tushayotgan e'tiborni bersanglar, mana mana bu joyda blik bo'yapti. T
tekis obyekti bu narsa hosil bo'lmaydi. Agar oyna bo'lmasa va bu narsa quyosh bo'lmasa, bu yerda blik. Bu blik yoyilishi kerak. Mana mana bu holatga o'xshab, mana mana bu bizda noto'g'ri bo'lgani bilan bu 100% ploskost, ya'ni yuza bir tekisda turibdi va nur to'g'ri tushyapti. Bu yerda bo'lsa to'g'ri tushmayapti, chunki sunniy ishkan holat bo'yapti. Sunniy ishkan qanaqa bo'ladi? Masalan, tushuntirib beraman. Taxminiy buni vizualni ko'rinishini bo'yotgani. Ta 20 ta beramiz. Misol uchun ko'rsatmoqchiman. Tak, kub ketdi, rangini. Tak, loy rang beraman, o'zimga ma'qul kub ko'rasizlar bu rangni, xudo xolisa. Bu yerda hozir segmentlari kub berdim va bunga biza modify listdan chem sphere fi degan modifikator beramiz. Sphere fi. Hozir dumalo qilib qo'ydi bu. Bu modifikator xohlagan obyektingiz dubala holatga keltirib qo'yadi. Zo narsa bu. Lekin bizga mana bu narsa kerak emas. Taxminan. Mana bu holatda. Taxminiy effekt mana shu narsa bo'yapti. E'tibor bersangiz, daje bu ko'proq bir dumaloqga o'xshaydi, chem bunga qaraganda. Buni dumaloq qilish uchun maksimal nimadan qilish kerak? Shu bunga yaqinroq bo'lgan effekt ko'rish uchun. Vizualni mana bu tekst formamiz vizualni mana bu formaga o'xshaydi. Aslida mana bu uje to'g'ri obyekt hisoblanadi. To'g'ri obyekt. Masalan, buni o'zini chamfer bersak, undan hosil bo'ladi. Tak. Nastroykalar paketni tushuntirib o'tayman, chunki bunga alohida dars belgilangan. И mana buni ham masalan qirrasini blikini qo'ydim. O'chirganimizda bu yerda 100% qirra yo'q, уже yumshoq narsa. Taku bu ham уже boshqacha obyekt hisoblanadi. Aytmoqchiman, buni bu to'g'ri hisoblanadi obyekt, lekin mana mana bu noto'g'ri. Lekin boyagi o'chirib olgan obyektimning effektini beradi. O'shaning uchun bu ham noto'g'ri hisoblanadi. Buning uchun o'sha boyagi segmentni berib turib qo'yish kerak. Uchinchisi, bu nimaga xato? Bunda ham nisbatan yumshoqlik bor, juda yumshoqlik bor. Nimani hisobiga? Keyingisida tushuntiraman nimaga bu bunaqa bo'layotganligini. Bizda chamferda mana bu radius berilgan. Bu radius berilgan va bu radiusda bitta muammo bor. Что бы, masalan bu to'g'ri berilgan. Asli bu to'g'ri. Bu to'g'ri berilgan. Masalan segmentni sal ko'paytirsam, masalan bu hozir bo'yli silliqroq bo'ladi. Standart 2 tursa bu ko'pincha norma qirilish uchun. Masalan 1 kam 2 norma 3 ko'plik qiladi ko'pincha. O'shanga asosan 2 qo'yamiz. Shunda 2 qo'yganimiz bilan bu yerda 4 ta segment tushadi. Sababi bu fixed bu yerda formula har xil funksiyani ishlatib bularni alohida ko'rib chiqamiz. Lekin nimaga bunda ham baribir hozir buni to'g'ri deganim bilan mana bu x tushyotdiki, bizda detalimizni tekst yuzali 100% tekst topga o'tganimizda mana mana bu tomon 100% tekstli hisoblanadi. Lekin formamizda yostuv bo'lib qoyapti. Formamiz yostuv bo'lib qoyapti. Keyingisida x bo'yapti. Bu ham bizda noto'g'ri hisoblanadi. Qaysi ma'nodaki tekst yuzi uchun juda ko'p segment berib olingan. Ko'pincha detalizatsiya deganda tekst yuziga ham segmentlarni yopishtirib tashlashadi. Zo'r modeling, poligonal modeling professional bajarilgan-ku deyishadi. Ko'pincha birinchi yangi boshlaganlar ko'paytirib yuborishadi. Agar bu obyektingiz bilan qo'shimcha, misol uchun hozir bunga men taper bersam, zo'r effekt bo'ladi lekin. Tak, taper yoki twist. Twist beramiz. Unaqa narsa hosa bo'ladi. Twist. Detalizatsiya yaxshi o'ynaydi. Masalan, men plavni, men formula tekis, plavni ketyapti. Bitta maromda. Agar bunga bersam twist. E'tibor bersangiz, bu yerda уже men bir tekisda turibdi. Bunga o'xshagan plavni holat chiqmayapti. Burama holat degan bir tekis. Daje mana bu joylarda ham masalan agar hozir bundan smooth olib tashlasam, hamnaqa qirqilgan effekt paydo bo'ladi. Modelingda bu narsa juda grubiy hisoblanadi. Agar bunga men smooth bersam, faqatgina mana bu segmentlarni o'zini ko'rasiz, lekin forma chiroyliligi yo'qolmaydi. Smooth olib tashlaymiz, buni ham tashlaymiz. Lekin bunda nima yumshoq turibdiki, normals degan narsa bor. Normals haqida alohida o'tamiz. Normals degan narsa bor. Bu normalsni sizga ikkita poligon bo'lsa ham ishi yumshoq beradi. Masalan, men bu yerda boshdagi obyektga smooth bersam, smooth avto smooth qilamiz va men 30 holatida bu smooth bo'lmaydi. Men buni 100 qo'rsam,
Bu bir yam, takoy yastu gelen kalat. Oşan için smooth yam birlerde yam procenti var, kiril abiyeti kiril procenti birlerde. Şu sebep, eğer ma bu adam, benim şu twist ki hoş geyen efekt talep kılınmasa detaylı, bize abiyeti text halatı için ortakçı segmentlerini optaşıyımız. Lekin ortakçı segmentlerini optaşıyımız bilen, etibar vereyim, bu yam hata hesaplama oldu. Kaçan ki, detal o'zgarish kerak bo'lmasa, animatsiya bo'lish kerak bo'lmasa, segmentlarni ko'paytirib olgan hisobiga bu xato hisoblanadi. To'g'ri hisoblangani qanaqa bo'ldiki, bu bilan farqi buni. Mana mana bu joyiga bizga xuddi shu boyagindagi effekt, mana bunga hozir 2 qo'shdimmi, bir qilib qo'yamiz. Boyagindagi effekt yoniga faqat qo'shimcha segment tushgan. Segment. Va bu yuza, mana e'tibor beramiz, solishtiramiz. Bu bilan buni solishtirganda, bu bizda 100% text. Bunun üstünde bu yastu efekt bo'ladi. Bunu nimaga tekstli bo'ldi? Nimani hisobiga tekstli bo'ldi? Asosiy sababi bizda butga chegarachi segment qo'shdi age'larni. Chegarachi, men chegarachi deyman, buni o'zim terminim, boshqa termin topolmaganimdan keyin chegarachi deb qo'yganman. Nimaga chegarachi? Sababi mana bu yumshoqligini, mana bu yerdan o'tayotgan yumshoqlik bu yoqqa 100% katta territoriyaga o'tib ketmasligi uchun bu yerda to'siq qo'yib qo'yildi. To'siq segment ko'rinishda. Shunda mana yumshoqlik bu yoqqa kelib, bu yoqda tugayapti va bu yoqda faqatgina 100% tekstli boshlanadi. Tepada ham xuddi shu. Tepada ham segment qo'shilgan avtomat tarzida. Avtomat tarzida. Oldinlari Max 2018 chiqishidan oldin, Alloh xolam, balki Max 2018 o'zidan bo'lmagan bo'lsa kerak. Men hozir e'tibor qilib qarataman. Taraq ochilu. Ungacha aytib o'taman, hozir ochilguncha. Biz ishlaganimizda mana mana bu joyiga qo'shimcha qo'lda berib chiqardik segmentlarni. Masalan, sweet loop olib turib, biz qo'lda berib chiqardik bu narsalarni. Chegara segment beraman hozir. Avtomat ravzda tarzda berish juda bir mumkin emas u, ana boshqa qo'shimcha pluginlar bilan ishlatilmasa, asosan o'zida bunaqa funksiya yo'q edi. Avtomat tarzda berish. Editable qo'lni olib tashlaymiz. Chamferda bu narsa qo'shilgan. Zo'r narsa qilingan. Pastroqda insert degan funksiya bor. Buni bosamiz petichkasini. Birinchi mana bunaqa ko'rinishda segment chiqarib beradi. Biz bunu face insert degan joyini olib, flow loop qilsak, boyagi segment bu yo tomondan bu yo tomonga avtomat tarzda ketadi. I shunda boyagi tekstligimiz 100% bo'lib qoladi. Mana mana shu funksiyani o'ziga bizani soatlar vaqtimiz tejayapti bizninglar. Vabshe juda qiynalib ketardik. Bu ko'rsataman nimaga qiynalganimizni. Xudo xolasa, uzr. Xullas tushunarli bo'ldi bo'layman. Kerak emas paytida segmentlarni ko'paytirib olish kerak emas. Va mana mana shu joyda segment chegarachi berganim hisobiga obyektimiz uje to'g'ri professional hisoblanadi. Qanchalik detalizatsiya qilish kerakligi uje talabga qarab turadi. Masalan, bitta qo'shib qo'yasizmi? O'sha paytda masalan, qo'shimcha iloji boricha segmentingizga qarab turib, mana buni orasi ham bir xil bo'lishi kerak. O'sha payt insertni orasini kamaytirasiz. Bir-biriga segment yaqinroq bo'lsa, bo'lib takoy chiroylar chiqadi. Va uchinchisi to'g'ri hisoblangani uchinchisi o'sha poligonal modeling hisoblanadi. Mana turbusimizni o'chirib qo'yaman. Bizda masalan, boksimizni faqat boks yasangizda, boks bizda misol sifatida sizga balkim hayotda boks yasa ber degan zakaz tushmasa kerak, misol uchun. Menga tushmagan. Agar mebelni bir qismi bo'lmasa, atak boks o'zi masalan, zakaz emas-da hisob, chunki bitta-ikkita harakatda paydo bo'ladigan narsa. Lekin bunda bo'lsa, misol hozir bir misol sifatida ko'rsatdim. Ko'rsataman, ya'ni mana mana bu boks boksga bizga silindr ulangan. Masalan, bu silindr, agar siz misol uchun silindr olib turib, masalan, rangini bir xil qilib qo'yganingiz bilan markaziga qo'yamiz-da. Masalan, men hozir bu yerga qo'yganimiz bilan bu bo'lib qolmaydi masalan. Masalan, buni attach qilganingiz bilan yoki ya'ni bo'limda yoki bir-biriga biriktirib olganingizda buni effekti bunaqa bo'lmaydi. Sababi bu poligonal modeling hisoblanadi. Bu prosta bir-biriga o'xshash detallarni, ya'ni bir-biriga o'xshamagan detallarni prosta joyiga keltirib qo'yish holati bo'ladi. Kiygizib qo'yasiz, render qilganingizda общий forma chiqib turadi. Lekin mana mana bliklar chiqmaydi. Render vaqtida mana mana bliklar, mana burchakda hosil bo'layotgan bliklar chiqmaydi. Nimaga? Chunki bu yerda poligonal usul bilan yasalmagan. Hop, savol olayotdim. Kim telefon qildi? Tak, efir bo'lmayaptimi hozir?
Hazır. Efir bom yaptı diye şovattı. Kimdir yazıyor da. Yazıyor ile efir boğattı mı yok mu? Katışlı boğattı mı? Ben gap söz bulan bulup çünkü gap bir korket koymasam. Bo'ldi, yaxshi, uzr, ozgina bo'lganda efir internet pastligiga internet skorosi tushib ketsa ko'pincha muammo bo'lib qoladi. O'sha sabab ora orada telefon qo'yinglar. Mabodo muammo bo'lsa telefonimga telefon qo'yasizlar. Rustam aka ovoz eshitilmayapti yoki bu narsa texnik muammo bo'lgani sabab men kutmay qolaman ba'zida. Xo'p, darsni davom etamiz. Keyingisi. Poligonal usul bizda bu eng bizani e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan narsa mana shu poligonal usul hisoblanadi. Chunki biz nestandart formula bilan ishlaymiz. Boksdan uch burchak chiqaramiz, uch burchakdan dumaloq chiqaramiz, dumaloqdan yana qaytib to'rt burchakka qaytib keladi va hokazo. Yoki hali keyingi modellarda ko'rsataman nimalarni. Xudo xohlasa, xullas nestandart forma bizani asosiy bilib olishimiz kerak bo'lgan narsa, bir-biriga nestandart forma bo'lganlarni bog'layotganimizda nimalarga e'tibor berishimiz kerakligi. Mana mana shu narsa paytida bizdan talab qilinadigan narsa nima deydi? Professionalizm hisoblanadi. O'shaning uchun bu ham to'g'ri hisoblanadi. Mana buni olib tashlay. Bu ham to'g'ri hisoblanadi. Bu ham to'g'ri hisoblanadi. Qachonki bu to'g'ri hisoblanadi, qachonki qirralarini to'g'ri bersangiz, chamferni o'zi bilan to'g'ri joylashuv bilan bu narsani yaxshi amalga oshirsa bo'ladi. Xudo xohlasa обязательно poligonal usulda bilan chiqarish shart emas. Даже mana mana formani o'zini ham mana xudo xohlasa keyingi darsda ko'rsataman. Qanaqa qilib xuddi shu effektni, ya'ni turbusimizni o'zini poligonal usul qilmagan holatda bu yerda chiqarish mumkin. Buni o'zini yo'llari bor, xudo xolasi. Buni bilishinglar kerak. Ayniqsa firmalarga ishga kirayotganda ancha qo'l keladi. Poligonal qilib o'tirilmaydi, sirasi nima deydi? Tez usul bilan yasaladi, xudo xolasi. Faqat poligonal usuli o'zini kerakli joylari bo'lgani uchun buni bilish eng muhimlardan hisoblanadi. Davom etamiz. Keyingisi. Boyiga smoothing bo'lgan joyini endi manaqa do'st keladi, ko'ramiz. Birinchisi xato aytganimda boksdagi moment что bu narsa 100% qirra bunaqa bo'lmaydi. Ikkinchisi xato. Sababi chamfer noto'g'ri berilgan va buni smoothingida hosil bo'layotgan narsa dumaloqli, yostirli hosil bo'ladi. Buni mana mana shu xatoni juda ko'pchilik takrorlaydi. Balkim sizlarda ham bo'lgandir. Juda ko'pchilik shu xatoni qiladi. Renderlarda ko'zga yopishtirib tashlaydi bu narsani. Ko'zga yoqmaydigan eng momenti ishni renderligini bildirib qo'yadigan narsa asli tekst bo'lgan joyini yostiqli ko'rsatib qo'yish. Bundan keyin xudo xolisi ishlarga qaraganlarda bu narsaga e'tibor bersanglar kerak yo'q xudo xolisi. No, buni yo'qotish bitta yo'li, smooth berib qo'ysanglar bo'ldi, yo'qoladi. 100% tekis bo'ladi. Chetida ham nisbiy takoy sodda bilik hosil bo'ladi. Ya'ni yo'qotish bitta yo'li, smooth berib qo'ysangiz, ma'mula o'chib turadi. Shunda 100% tekis bo'lib qoladi. Boshqa payt bu narsa xato. Uchinchisi xatoligi. Boyanga o'xshagan chegarachi segmenti yo'qligi. Chunki yostiq effekt bor. Bunga nisbatan kamrog'i nimani hisobiga? Chunki bu yerda qo'shimcha segmentlar bor. Masalan, bunda bitta edi-ku. Bunda bitta edi. Bunda уже ikkita bo'ldi. Ikkitani hisobiga boyagi yostiqli effekt kamayadi. Lekin baribir xato, chunki chegarachi yo'q. Uchinchisi, ya'ni to'rtinchisi bizda уже chegarachi segmentli bo'lgani uchun bu уже to'g'ri bo'ladi, xudo xolasa. Tekis yuza, flat surface. Bizda chamfer smooth haqida ketamiz. Buni tegida inglizcha terminlar asosida tushuntiraman. Keyingisi. Bu ham ko'pincha ko'pchilik qiladigan xato, ayniqsa karniz plintuslarda ishlanadi, renderlarda shu narsa yavni yaqqol ko'rinadi. Balkim sezilmagandir, lekin shu xato juda ko'pchilikda bor. Masalan, plintus qiladida segmentni hozir o'chirib qo'yaman. O'chirib qo'yganimizda qirra bo'lmaydi. Masalan, hozir bu yerda noto'g'ri, bu yerda to'g'ri. Albatta, bu yerda hozir chamferlar bermaganmiz-ku, lekin poligonlarning turish holati, bu yerda qirrasi ko'rinmoqda. Burchakli ko'rinmoqda. Bunda bo'lsa burchak ham yo'q, qirra ham yo'q, lekin ikkalovi bir xil obyekt. Ikkalovi bir xil obyekt. Bu yoqdan qaraganda ham bu yoqni tekis qilib ko'raveramiz. Lekin mana mana bu yo'nalishida ko'pincha xato qilishadi. Buni o'zining usuli bor.
kendiniz işleyenimizde de kendiniz yasotganimizda da o'sha joyni aytib o'taman. Modeling tomonidan karnizga e'tibor berish kerak bo'lgan holat qanaqa bo'ladi? Karniz deganda любой narsa tushuniladi. Splintus yo'nalishi, tepadagi karniz, eshiklarni mana obkladkalari, misol uchun yoki biron bir ramka bo'lsa, hammasi mana shu bir xil profil yo'nalishiga o'xshagan narsa hisoblanadi. Bevel profile yo bir sweep bo'ladimi, boshqami, shunga o'xshagan modifikatorlar ishlayotganimizda mana bu xatolarni qilmasligiga e'tibor beringlar. Buni tez usuli, misol uchun ko'pincha endi bu yerda hozir smoothing bersam sraz o'chiradi-yu. Masalan, smoothing emas deb ba'zida plavniy perexodlari bo'ladi. Karnizda mana mana bu joylar, masalan, hozir bunga qisqacha bitta modeling beramiz. Tak, chamfer. Tak, chamfer. Oshiramiz, okey. Masalan, smoothing o'zini berayotgan paytidan ko'rasizlar, mana bu joy yumshoq bo'lishi kerak, bu yoq qirra bo'lishi kerak, lekin bu ham bu yerda qirra bo'lib qolgan, bu ham qirra. O'sha payt smooth o'chuv. Avtosmuz berganimizda, avtosmuzni sraz mana joylarga o'tib ketyapti. Avtomat ravishda bu yo'q bizda yumshoq bo'yapti, bu yo'q o'tib ketyapti. Faqatgina smuzni mana mana bitishgan bosib qo'yamiz. Avtomat ravishda qirrali joyini o'zi sizga qirrali qilib beradi. Qolgan tekislashib ketgani sayin bu narsa sizda yumshab boradi. Faqat bu ham ko'pincha xato hisoblanadi. Men o'zimni uslubim edit poly bilan boshqa bir modifikator bilan ishlab chiqqandan keyin mana shu holat paydo bo'lsa, masalan edit poly beriladi-da, bir qismi tanlanadi. Bunga alohida pastroq tushib auto smooth funksiyasi bor bu yerda. Polygon smoothing groups auto smooth qilamiz. Mana bu soni 45 turadi. 45 qovursin, auto smooth qilamiz. Shuni avtomat ravishda mana bu joyimizda 100% qirrali bo'lib chiqadi. Karnizlarda shu narsaga e'tibor berasizlar. Boshqa payt o'chirib qo'yamiz. Bu yerda ham xuddi shu ahvol. Smooth bilan qutulishimiz mumkin yoki plavniy perexodlar bo'lsa, boyagi pasta qilingan harakat qilinadi. Burchak qirra mavzusi. Keyin eshik uje mana mana doska bilan ham karnizni eshigi misolida. Bu yerda ham chap ikkalovi bitmaydi. Faqat birinchisi soddaroq holatga keltirilgan, ikkinchisida uje to'g'ri yasalgan holatda. Bittasi x, bittasi ptichka. Nimaga bu x turibdi? Uje boyagi birinchi aytib o'tgan ma'lumotlarni o'zini hisobini oladigan bo'lsangiz, mana mana bu tomonda mana bu eshigimizda yostiq bo'lib qolgan. Ablanchikalarga e'tibor beringlar. Yuzaga e'tibor beringlar, mana mana bu joylarga. Bular hammasi 100% bir tekshilda joylashgan narsa, 100%. Lekin bunda masalan ko'rasizlar, bu muammo yo'q. Bo'lmasa ikkalovi bitta eshik. Faqatgina bu yerda nima muammo bo'ldiki, menda mana bu qirralarida bu ikkita segment oddiy qo'yganman. Ko'pincha tezroq bo'lsin, segment soddaroq bo'lsin, shunaqa qilishadi, xato qilinayotgan momentida va chegarachi qo'yilmagan. Hatto chegarachi qo'yilsa, mana bu muammo bo'lmasligi kerak edi. Mana masalan, bunga e'tibor beramiz. Bunda chegarachilar qo'yilgan. Xuddi shunaqa abnalishkalarda ham chegarachilar qo'yilgan, yasaganimizda. Bularda bo'lsa yo'q. Bular ham sodda segmentga ham chegarachi yo'q va bizda mana mana bu muammo hosil bo'ldi. Hatto bu sodda bo'lganda ham, masalan, sodda segment bo'lganda ham bu yerga chegarachi qo'yilsa, xuddi 100% mana bu effekt chiqadi. Faqatgina talab nisbatan, agar kimdir ko'rib turib, sal nisbat chegarasi segmentlari kamroq ekan deyiladida, atak model 100% yaxshi yasalgan bo'lib turadi. Faqatgina shu chegarachi qo'yilgan qismiga e'tibor berasizlar. Mana bu yerda ham masalan, karniz profil misolchi ketgan. 4 ta segment ajratgan bo'lsam, mana mana bu joyida chetlardan chegarachi qo'yganman, chunki bu ham bir tekis forma, yostiq bo'lib qolmasligi kerak. Bu yerda ham xuddi shu ko'pincha hozir bu yerda bunaqa bilinmaydi, chunki yetarlicha segmentlar bu yerda bor. Atak mana bu yerda hozir 4 ta segment turgan bo'lsa, 5 ta ekan, uzr, o'rtadan boshlab sanaganda 5 ta. Chetlarga chegarachi qo'yilmagan. Bularga qo'yish kerak. Qanaqa qo'yilish kerakligi uje keyingi darsda xudo xolasa. Eshik fasad, bu yerda eshik fasad deganimda eshikni mana mana yasalish hisobi chetlaridan ko'rasizlar, yumshoq qirralari, o'tkirmas. Masalan, mana bunga o'xshagan o'tkir bo'lganida bu eshigimizda juda qo'pol bo'lardi. Renderlarimizda bu bliklab ko'rinmas edi. Ko'zga yoqadigan yumshoq bo'lib turibdi. Mana shu narsalar hammasi ishlarni qanchalik e'tibor berishingizni ochib beradi. Ayniqsa, chet el ishlayotganingizda. Chet elilarda eshigini sifatiga, eshigini umuman modelni sifatiga juda qattiq e'tibor berishadi. Sizlardan birinchi bo'lib talab yaxshilab o'rganish bo'lgani uchun chet el bilan ishlayotganlarda bu narsalar xudo xolasa ancha foyda berishi kerak inshaalloh. Fasadlar, kuxniylarga xuddi shu narsa
tegishli kuxni mebel yoki biron bir devordagi devor dekorlari misol uchun dekor fasadlari devor fasadida qo'yilayotganda. Keyingisi silliq yuza. Smooth surface. Bu yerda ham xuddi shu. Bu yerda faqat hammasi yumshoqmi, nimasi noto'g'ri degan savol tug'ilishi mumkin. Lekin bu yerda boshqa gap haqida gaplashamiz. Uzr azgina. Suv ichib olamiz. Davom etamiz. Ko'p gapirgan ovoz qurib qoladi, o'sha sabab ora-orada suv xo'lab turmasam bo'lmaydi. To'rtta sfera o'zbotda e'tibor bersizlar, ozgina bir-biridan farq qiladi, lekin asosiy muammosi bor. Segment ko'rsatgandan keyin tushunasizlar, xolos. 3 ta noto'g'ri, 1 ta to'g'ri. Nimani hisoblaymiz? F to'g'ri bo'lsamiz. Uje segmentini ko'rsanglar, 4 xil segment bo'ldi. 1 ta, 2 ta, 3 tasi noto'g'ri, 4 tasi to'g'ri. O'zi bu standart sfera, lekin men maxsus bularni 3 xil holatga keltirdim. Sabab bu kak oddiy model bu sfera, bu shkim model zakaz qilmaydi sfera holati, lekin modellarning holati o'pshi bir xil hisoblanadi. O'pshi yuzi, model poligonlarning bir-birini orasi, bir-biriga nisbatan joylashuvi hammasi umumiy bir xil hisoblanadi. Umumiy bir xil. Chunki mana mana shu yuzani o'zi qaysidir obyektni 100 dan 1, 10 dan 1 qismi bo'lishi mumkin. O'sha holatda e'tibor berish kerak bo'ladi. Birinchisi nimaga noto'g'ri? Birinchi noto'g'ri bo'tgani silliq yuza uchun poligonlarning orasi har xil bo'lib yotibdi. Modeling qilganda mana mana shu narsaga ko'p e'tibor berasizlar. Plavni yuzalarda poligonlarning orasi reski skachok bilan uzoqlashib ketmasligi kerak. Yo slishkim yaqin bo'lib ketmasligi kerak yoki uzoqlashib ketish kerak emas. Bir maromda kamayish kerak. Masalan, mana bu ketdi. Bu ketdida keyingisi torayib qoldi sirasi. Buni azgina ikki marta bosamiz. Sal tak yuza bo'yicha. Masalan, sal bir-biridan kichkinalashib, plavni yetib borish kerak-da. Masalan, bu hozir mana yaqin kelib qolish kerak emas. Bo'lmasa burchak hosil bo'lib qoladi bundan. Masalan, turbusimiz bersak, to'g'ridan o'tilganida bir tekis holat bo'lmayapti. Mana bu bliklarda ham o'ynash holati bo'ldi. Mana bu joylarda ham takoy burchak holat bo'ldiki, 100% silinmasligi ko'zga tashlanmadi. Balkim hozir sezilmasu, mana e'tibor beringlar bliklariga. Bliklarda mana qanaqa palasili chiqyapti. Modeling noto'g'ri yasalganligini mana mana shu narsadan bilsa bo'ladi. Palasa. Palasa, rahmat kattakon. Vaqtimiz chegaralanganda ko'p narsa aytib o'tishga ulgurishim kerak. O'shaning uchun ba'zi narsalarni to'xtatishga kamroq to'xtayman, lekin inshaalloh batafsil gapiramiz. Palasali bo'lish kerak emas modelda. Mana bunaqa pomex bo'ldimi, bu modelingizda defekt bor degani. Silliq yuzami, bu yerda pomex bo'lmasligi kerak. Segmentlarni hozir bu yerda 1000 ma segment detallar ko'paygani bilan, turbo smooth berganim bilan mana bunaqa muammo bo'lish kerak emas, chunki sizning silliqligingiz model segment ko'pligidan iborat bo'lmaydi. Segmentlarning joylashuvidan iborat bo'ladi. Agar segment haddan ortiq yaqin bo'lsa, burchak hosil bo'lib ketadi. Agar haddan ortiq bir-biridan anaqa o'ynab ketsa, bu tuj dumaloqli forma buziladi, mana qilib. Dumaloq forma buziladi. Mana shu narsaga e'tibor beringlar. Keyingisi. Nimaga bu xato? Bu umumiy holatda уже plavni ketyapti, masalan, bunisida tak ko'rasizlar, plavni ketyapti. Lekin nima xato bo'ldi? Xatoligi poligonlar bir-biriga plotnosti ikki xil. Chunki poligon bizda hamma obyektda, har bitta detalimizda poligon yo gorizontal bo'yicha ketgan bo'ladi yoki vertikal bo'yicha ketgan bo'ladi. Mana shu gorizontal, vertikal poligonlarni, segmentlarni joylashuvidan sizning formulangiz chiqadi. Agar bu poligon gorizontal, vertikal formula bo'lmasa, segmentlar bo'lmasa, model yasa olmaysiz. Lekin bularning orasi haddan ortiq, masalan, gorizontal haddan ortiq yaqin bo'lib vertikal bizda misol uchun orasida joy qolib ketsa, poligonimizda sodda ham deb bo'lmaydi, yumshoq ham deb bo'lmaydi, ya'ni murakkab ham deb bo'lmaydi. Bu yerda xato hisoblanadi, prosta xato. Masalan, ko'rsa tepadan qaraganda bu yerda o'tkir burchak hosil bo'lyapti, to'g'ridan qaraganda silliq narsa hosil bo'ldi. Bunaqa bo'lish kerak emas. Model umumiy bo'lishi kerak. Umumiy bir-biriga nisbatan to'g'ri bo'lishi kerak. Keyingisi xuddi shu muammoni boshqacha ko'rinishi. Gorizontal bo'yicha segmentimizda misol uchun kamdi 2-3 barobar. Hozir
تور برابر مثلا بس گریزنتال بوده ورتیکال مزه تور برابر کم بوده سیگمنت کریلی حالت نه بوده ورتیکال مزه ازو بوده ورتیکال کم بوده است گریزنتال کم تور برابر تازه کرالی بقوات اگر تیپ است که اوت سام وجه وجه بوده سیگمنت سلول کلاسلام من مش حالت نه خطا خصم نه مدل خود کنده سل اتبار بیری لکی من معمول تور تنچ حالت دیگه حالت بولش کری بون ارسته تور دان کارگانیز دیم تور بولش کری تیپ دان کارگان دیم تور بولش کری Klavye, sen turbosumuzu versen bir otomana bir xil maromdaki tatlı bir otomana bir xil ve poligon çikariye kişinaşı borotken de bir maromdaki tatlı aslında benim tügeşin otorusu bunu anladı bu proses sferi tayyor bulgen için hatta ki umumi bana benim muhalatına sop köygen de bizi de detalizatisi koyotken de poligonların topologiyasını işle otkenimizi de poligonların birbirine muvazenat saklanışı kere ki yengisi de hudağılız yakal korunadı inşallah Bitta misol sifatida buni darsi bor YouTube'da kanalda turibdi. Yorug'lik modeling kursimi ikkinchi darslar adashmasam ochilgan. Bu ikkinchi dars. Buni bitta misoli, masalan, bunga turbusimiz bersam, bir maromdagi poligonlarning joylashuvi hisoblanadi. Masalan, bu yerda uzun ket bo'lib ketyapti, bu yerda orasi kam bo'lib ketyapti. Bu unaqa strashli narsa emas. Mana bunga o'xshagan muammo yo'q o'tdi. Muammo yo'q. Orası poligonlar orası. Umumiy holatda muvozanat saqlash kerak. Masalan, tepada segmentni ko'paytirish kerak degani emas, pastda kamaytirish kerak degani emas. Nimaning hisobiga? Buni ham tushunish yaxshi tushunishlik kerak. Sababi model standart radiusda bo'lmaydi. Masalan, bu yerda standart radius. Sferamizda bir xil radiusda ketyapti. Bunimizda unaqa radius yo'q. Masalan, buni radiusi mana bu qism deylik. Sonlar bilan gaplashaylik. Masalan, sirkl olamiz. Ana ma'lum joyi, tag buni segmentini interpolyatsiyani oshiramiz. Mushkula silula bo'lsin. Radius nima deb nimoqchiman radiusda? Mana ma'lum joyi radius hisoblanadi. Masalan, ma'lum joyi radius hisoblanadi. Ma'lum joyi, daj bu kichkinaroq ekan masalan. Bu kichkinaroq. Bu yer kattaroq, ko'rasizlarmi? Radius boshqa narsa. Mana mana bu katta radius uchun segmentlarni gorizontal bo'yicha kamligi bu normal. Bu normal. Bize haddan ortiq ko'paytira olmaganimizni bildiradi. İkincisi segment ko'pligi bu radius kichinaligi hisobiga. Nimaga? Chunki radius kichinashgani sayin ularni dumaloq chiqarish holati talab qilinadi. Ko'proq segment qo'shish kerak. O'sha momentlarga e'tibor berish kerak bo'ladi. Xuddi shunaqa tepadan qaraganda ham bu yerda bir maromda bo'lgan, uzr, bir maromda bo'lgan bitta segment yetishmayapti deyapti. Mana bu yerda hozir mana bularning hisobiga bu segment kamroq ko'rinishi mumkin chunki mana bu radius hisobiga bu yerda ko'p qo'yilgan segment lekin umumiy hisobda turbusni o'zi beramiz bir qo'yganimiz o'zida modelimizda bir tekstda turadi muammosiz mana shu narsaga e'tibor beringlar ichkari detalizatsiya degani mana bu narsa nazarda tutiladi mayda detallarga ham chegarachilar ko'rasizlar agar mana bu chegarachilar qo'yilmasa bu yo yumshab ketadi chegarachi bo'lsa sizda burchak hosil bo'ladi qanchalik segmentlarning orasi bir-biriga yaqin bo'lsa o'shanchalik o'tkir bo'lib boraveradi ketdi Keyingisi. Bir maromdagi topologiya. Xuddi shu mana buni misoli faqatgina boshqacharoq holatda. 4 ta obyekt, 2 ta notorik, 2 ta stora. Birinchi notori tomoni model qilganimizda bu yerda model haddan ortiq kerak emas joyda ko'pligi birinchi xato, ikkinchisi tartibsiz holatda joylashishi, tartibsiz holatda. Turbusimiz beradigan bo'lsa, ko'rasizlar, bunaqasi chig'anoq formasi bu. Zalatay sechenyani bir misol sifatida ko'rsatishadi. Kichkinalash kattadan kichkinalashib borganda bir maromda kichkinalashish kerak. Kattadan kichkinaga borganda. Bu yerda bu noto'g'ri narsa ko'rsatilgan, noto'g'ri qilingan bu yerda. Aslida o'zim buzganman tayin. Sizlarga prosta misol sifatida ko'rsatish uchun. Mana mana shu narsa qilayotganlarda birinchidan segment teksti, segment ortiqcha narsalar ko'p. Bu bir. Ikkinchisi tartibsiz ketyapti. Qiyshuq qing'ir ketyapti. Uchinchisi tekst joyida ko'p deganim, keyin tartibsiz ketayotgani. Uchinchisi segment birdan ikkinchisiga o'tayotganida uzoq yaqinligi o'ynab ketyapti. Uzoq yaqin ketyapti, uzoq yaqin va hokazo ketib, to kishinashib borguncha formamiz buzilib boryapti. Shunaqa bo'lishi kerak emas. Keyingisi. Mana mana bu topologiya turbusimiz uchun bo'layotgan bo'lsa, keyingisi oddiy holatda chamfer berilgan mana mana bu. Xuddi boya boksni tushuntirganimdek, sodda holatda. Bu yerda mana mana bu muammo takrorlanmagan segment ko'pligi yo haddan ortiq
bir-biridan uzoq yaqinligi, lekin model yasash jihatidan noto'g'ri ketib qolgan. Masalan, kattadan kichinlashib borishga harakat qilinmoqda-da, mana shu xato ham ko'pchilikda uchraydi. Juda ko'pchilik model yasaganida boshlang'ich modelchilarning xatolaridan va buni agar xatosini ko'rsatib berilmasa uzoq yillar shu xatoni takrorlashadi. Model bir maromda formasiga qarab turib kishnashib bormayapti. Masalan, ketyapti, uje mana bunday joy segment qishayib boryapti. qishayib, mana bu joyda uje burilib ketyapti. Mana mana shu narsani hisobga ham olish kerak yasayotganda. Sizlar buni bir maromda harakatlantirish o'rganishingiz kerak. İyi mana mana bu model. Bu ham noto'g'ri. İyi uchinchisi bizda to'g'riligi chamferga moslangan model bu. Bu turbus muz uchun emas. Chamfer uchun moslangan. Ya'ni modelingni turbus muz qilmasdan turib chiroyli model chiqarishi bitta formasi. Ham tekis, ham chetida qirrasi bor, ham segmentlarni soni bir tekis ketyapti. Bir tekisda. Ko'rasizlar, orasi ham segment ko'pligi, chunki turbus muz bo'lmagani uchun darrov buni sirli holatga yaqinroq qilgan holatda ishlangan. Chamfer berganimizda modelimiz toza. Bu ham to'g'ri hisoblanadi. Poligonal usul bo'lib turbusimiz bo'lmasa ham bu to'g'ri hisoblanadi. Va 4-chi obyektimiz poligonal usul. Segmentimiz soni yasayotganimizning hisobiga sodda qilib yasaladi. Mana shu narsaga e'tibor beringlar. Model yasayotganda sirasi mayda detallarga yasalmaydi. Bu o'zingizni o'zingiz qiynab qo'yasiz. Masalan, birinchisini qo'shib turib, segmentni ko'paytirib yuborishadi-da, keyin oxir men formani chiqara olmayman. Forma chiqara olmasligi nimada? Har gal men bu poligonlarni surib chiqish kerak bo'ladi. Har gal bu narsa kerak emas, silli forma ishlanayotganda asosan topologiyani soddaroq, daje bundan ham bir yarimini olib tashlash maslahat bermayman, bir 3dan 1ni segment kamaytirgan holatda buni baribir o'sha formani chiqarish mumkin turbusi uchun. Silli forma bo'ladi. Masalan, mobodo birinchi iteratsiyada chiqmasa ham ikkinchisiga qo'yganda silli yana ham silliulashadi bu narsa. 3-4 qo'yish maslahat bermayman, chunki bu uje kerak emas hisoblanadi mobodagi. 1-2 bu norma. Juda redki 3 qo'yiladi. Asosan 1 yoki 2 uchun moslanadi model qilinganda. Tushunarlimi? Buni chegarachilar hammasi joyida segmentlarni bir maromda, bir tekstda qarab, kichinlashib boradi. Ko'rasizlarmi? Bir tekst hech qatta bir-biriga sirasi yaqin bo'lib qolib yoki uzoqlashib ketgan holat bo'lmayapti. Bir maromda kichinlashyapti. Bu chig'anoq formasini ko'rsanglar, ya'ni bilasizlar nima haqida gapirayotganimni. Xudo xolosa. Tushunarli bo'ldi? Xo'p, bu endi chig'anoq yasamaymiz-ku deysiz mumkin savol uchun bizdan nima buni ko'rsatyapsiz deb. Buni psixologiyasi borki, bu plavniy forma takrorlanadigan detallar bor bizda. Bitta misol dekor. Dekor xuddi shu boyiga chig'anoqni bir ko'rinishi, masalan, bu forma plavniy ketib turib, bir narsaga perxod bo'layotgan holatda o'tadi. Bu dars bor internetda, YouTube'da modeling asoslari darsim dekor soddaroq qismi hisoblanadi. No, bu yerda muammolar ko'p. U dars ko'rsanglar maslahat bermayman, chunki noto'g'ri yo'l bilan ketganman yasaganimda. Bu yerda hozir misol sifatida ko'rsatish uchun oldim buni. Bu modelni o'sha dekor darsini o'tganimizda batafsil to'g'ri holatda inshaalloh o'tamiz. Mana yasalish holati turbusimiz ochuv holatida, mana kollaps qoramiz. Turbusimiz ochuv holatida mana segment ko'rsatish juda sodda. Masalan, daje mana buni ochib qo'ysak turbusimizni bunchalik emas. Bu sodda yana 2 barobar soddalashgan segmentlar. Lekin turbusimiz qo'yganimizda 2 qo'ysak, o'sha plavniy formamiz chiqyapti. Ochib qo'yamiz. Va e'tibor beramiz. Poligonlarni chizib chiqqanimizda, men chiqqanim chizganimda ularni perexodlarga e'tibor berganman. Aslida bu yerda kam, mana bu yerda masalan eski modelim bo'lgani uchun xatolar bor. Masalan, bu yerda yana bitta segment qo'shardim. Bu yerda yana bitta segment qo'shardim. Bu yerda ham qo'shardim masalan. Bitta qaysi joylarda segment yetishmayapti. Lekin umumiy bajarilish holati to'g'ri. Umumiy. Mana mana bu joylarda plavniy perexod bor. Ketyapti. Sirasi yaqinlashib qolmayapti. Masalan, sirasi yaqinlashib qolmayapti deganim, ammo holat aytaman. Misol uchun ejga o'tamiz. Undaq yaqinlashib qotgani yo'q, ko'rasizmi? Sodir ketdi, yaqinlashib qoldi, uzoqlashib qoldi. Mana mana shu holat bo'lmasligi kerak model yasayotganda. Bu kim mayli bitta dekor. A dekor murakkablashsa-chi, qiyinlashsa-chi o'sha holatda biz qiynab qolamiz. O'shaning uchun dekorlarda yasalish kerak bo'lgan holatida haddan ortiq murakkab qilib yuborilmaydi, ya'ni segment ko'paytira olmaydi, haddan ortiq soddalashtira olmaydi va va perexodlarning orasi, poligonlar orasidagi perexodlar plavniy bo'lishi kerak. Birdaniga qisqacha bo'lishi kerak emas. Va modellash uslubi. Xuddi shu modelni juda bir sodda, oddiy liniyani ekstrud qilgandek holatda
LinkedIn'dan. E'tibor berishsizlar, balkim ko'rmagansizlar yu, ya'ni boltan testini berganimda mana shu chizib, liniya bilan chizib turibman, misol uchun eksport qilib berganlar ham bo'ldi. To'g'risi. Albatta bilimidan kelib chiqib turib bergan, uni u odam qilgan xatosini bir masxara qilish emas u, lekin bunaqa usul modeling hisoblanmaydi. Faqatgina bu tekst liniyadan abyom berish bo'ldi. Keyingisi ham noto'g'ri, bu o'sha paytda chizganman. Bevel degan modifikator bor, bevel. Bevel bergan holatda chizardi. Hozir men buni noto'g'ri hisoblayman, chunki men segment haddan ortiq ko'payib ketgan. Bu obyekt uchun juda ko'p. Segmentlik kamaytirilmagan. Mana bu yerda xatolar bor. Hozir buni san chamfer bilan juda oson hal qilish mumkin inshaalloh. U paytlarda chamfer bo'lmasdi, bizni rosa qiynalardi. Bunisi ham masalan xuddi shu narsa, faqat bo'yli yumshoqroq qilingan. Bunisi o'tkirroq. Bunisi yumshoqroq sar. Lekin bu ham xato hisoblanadi. Juda grubiy xato. Va to'rtinchisi bizda bo'yli meni sodda modelik, mana bunaqa ko'rinishda. Ya'ni mana bu murakkab hisoblansa, chunki har birta qirralari bilan hisobga olganda yasaganmiz, misol uchun. Bunimizni juda tekis oddiy forma, oddiy eksportlar bilan chiqib olinyapti. Segmentda unaqa bir tartibsizroq, ya'ni kerakli segment ham kam, misol uchun 2014-yilda shu misolida, ya'ni bitta modelni 3-4 xil ko'rinishda esa ko'rsatgandim. Bu ham bitta misol sifatida, bu ham modeling hisoblanadi, poligonal turbosmoz bersangiz bo'ladi-yu. Lekin model soddaroq hisoblanadi. Bu qachon ishlatilinadigi, qachonki ish tez bajarilishi kerak bo'lsa, bu bir. Ikkinchisi, mana mana bunisi bizda farqi. Bu CPU ustanokli uchun mo'ljallangan. Ya'ni CPU ustanok ishlanganda har bitta qismlarning detalini o'yotganida mana mana bu chiroyli rezbaga o'xshagan ishda bu уже carving hisoblanadi, ingilish aytganda, ya'ni rezba po derevo bo'ladi. Siz xuddi shuni yog'ochdamasiz, 3D'da poligonlar bilan bajarasiz. Buni chipuvga bersa bo'ladi, chiroyli forma chiqadi inshaalloh. Lekin buni chipuvga berib bo'lmaydiki, sodda bo'lib qoladi. Ya'ni mana bu narsani talab qilingan holatda klient sizdan bunaqa chiqishini xolasa-da, siz sodda qilib qo'ysangiz, unda o'xshamaydiki, ish xaltura bo'lgan bo'ladi. Lekin bu qachonga yaxshiki, 3D model asosida interyerda срочно bitta dekor qilish kerak. Siz yuzasidan shunda model qilib, tez-tez yasab chiqdingizda, turbusmuz berib qo'yib yubordingiz, chunki umumiy fonda uzoqdan qaraganda mana bu gul detalini ko'rinmaydi. Renderda keturadi. Ko'p renderlarda ko'rsanglar, dekor elementlar mana shu holatda yotibdi. Chunki vaqt yo'q edi. Va keyingisi xos. Charchab qolmadinglar. Sekiroq gapirsam, ya'ni sekiroq gapirish kerak bo'lsa aytasizlar, agar tez gapirayotgan bo'lsam. Ha bo'ldi, yetishibdi, bitta sal-sal tanaffus qilib qilavering, bizga ham yaxshi bo'ldi. Sekiroq gapiraman unda. Sal tezlashib ketadigan momentim bo'ladi, gazni tormoz bosib turmasa. Xo'p, keyingisi bu murakkab dekor modellarimdan bittasi hisoblanadi. Gazeta 2 haftami, 1 haftami qiynalganman. Adashmasam 1 haftali ish abyom bo'ldi. 1 haftadan ko'proq o'tirganman, adashmasam. Xullas, mana bu dekorni faqatgina kattaroq abyomdagi varianti. Kattaroq abyomdagi. Buni yasash uchun darslarga, kursga qo'yib bo'lmaydi buni. Bu bir necha oy vaqtimiz olib qo'yishi mumkin, dars sifatida o'tadigan bo'lsam, lekin nima uchun turmoqchiman bu yerda? Turbusimizni o'chiramiz. Poligonlarga e'tibor berasizlar. Poligonlar murakkab, ko'p joydan maydalashgan holatlar chiqish kerak bo'lgan holat bo'lgan, masalan. Shunaqa holatlar bo'ladiki, siz soddaroq liniyadan boshladingizda, kichkinalashgani sayin plavniy ketyapti, aylanib borib, mana mana shu murakkablashib ketish holati bo'ladi, bu bir. Ikkinchisi, nestandartligi. Nestandartligi bitta detalda bir nechta yo'nalish chiqishi. Masalan, ko'rasizlar, tak turbusimizni yoqib qo'yib. Hozir bo'tdi-ku, chiroyli turibdi, lekin buni chiroyli holatga keltirish holati sizni vaqtingizni oladi. Vaqtingizni oladi, masalan. Chunki bu yerda mana mana ikkita obyekt, bitta, ikkita, uchta toshka bizda yaxlat qilingan. Va bir-biriga bog'langan hammasi. Masalan, hozir buni detalli element sifatida tanlasam, menda bu yaxlat tanlanadi. Bular ham yaxlat tanlanadi, lekin men buni nimaga yaxlat qilmagansiz degan savol bo'lishi mumkin sizda. Buni nimaga yaxlatmas? Sababi kerak emas yaxlat qilish. Chip ustanok mana shu ikkitani orasini o'yib beraveradi. Chip ustanokki shart emas buni yaxlat qilish, lekin ba'zi bir holatda
detallar o'zini chiqarayotganingizda yaxlit qilish kerak bo'lgan holatlar bo'ladi. Bunda mesela mana mana bunday joyi birdaniga mana silli holatda ketib qola olmaydi. Ikkita ko'rinishda mana yo'nalish ko'rasizlar. Bitta poligondan chiqarish kerak bo'ladi. Faqatgina bu yerda yo'nalish olganingizdan keyin kerakli joyda segmentni bo'lish kerak bo'ladi yo'nalishlariga. Buni yo'llarini dekor darsida xudo xolasa tushuntirib o'taman xudo xolasa. Tak. Bu modelni ko'rib chiqasizlar, modelni darsdan keyin tashlab beraman. Batafsil tanishib chiqasizlar murakkabligi. YouTube'da sotuvga qo'yganman, keyin Europlast degan firmaga zakaz yasaganman, Rossiyalik firma edi. Mana mana joylarda. Ba'zi bir joylarda xatolarim bor, o'zim ham o'sha paytlarda qilingan. Hozir shu xatolarni takrorlamaslikka harakat qilaman. Keyin mana melki detallarda misol uchun biriktirish shart emas, alohida qo'yiladi. Mana mana alohida bu misol uchun ko'rasizlar. Lekin protsess qiyin. Masalan, mana bu joy ham murakkab. Ko'rasizlar? Uyma takoy effekt. Mashina holatiga keltirish uchun nima talab qilinadi degan savol tug'ilishi mumkin. Qana qilib shu murakkablikni ishlash mumkin? Birinchi bo'lib oddiysidan boshlanadi, ya'ni sodda model yasalandi. Birinchi bo'lib yasalangan narsa sodda model. Sodda modelni siz o'zingiz siningiz yasab ko'rib. Masalan, mana qachiq qolmasligi kerak edi. Sodda bo'lsa ham chiroyli bo'lishi kerak. Sodda model, lekin chiroyli planni yasalish kerak. Keyin sekin murakkablashtirasizda işte forma sal murakkabroq tanlaysiz. Uni yasab ko'rasiz, vaqt ko'proq oladi, lekin pishisiz. Keyin uje shunaqa holatli bo'ladi. Alloh o'zi nasibingizga yarasha yetkazadi-da, o'sha payt zakaz kelib qoladi. Model yasash bilasanmi deydi sizga? Ha, bilaman deysiz. Keyin mana buni yasash kerak deysiz, deydi. Sizga ko'rsatadi mana shu ish. Boshida qo'rqasiz. Qanaqa yasir kim men buni deysiz-da. O'sha payt qo'rqmang inshaalloh. Mana men bu modelni uje yasash bilasizmi? İnşallah mana buni ham yasash mumkin bo'ladi. Faqatgina bitta moment bo'ladiki, bu murakkabni bitirguncha ozgina ko'proq vaqt ketadi. Klient shuna sekin rozi bo'lishi kerak bo'ladi. U zakazni bitirganingizdan keyin xuddi shunaqa murakkabli zakaz kelsa, uje qo'rqmasdan olasiz-da inshaalloh. Yana bir narsa, narxingizdan qimmatroq bo'ladi. Birinchisini masalan deylik, 100 dollarga sekan bo'lsangiz, keyingisini 300 dollar deysiz. Nimani hisobiga? Chunki birinchisida kuygan bo'lasiz-da. Murakkab model yasaganingizda vaqtingiz qancha ketishini bilmagan bo'lasiz. Masalan, 3 kun yasab ulguraman, 100 dollar qo'lda bo'ladi deysiz-da, u zakaz 10 kunga cho'zilib ketadi, agar 10 kundan ko'proqga bo'lmasa. Lekin klient bilan dogor qilib qo'ygansiz, 300 dollar, 100 dollarmi 100 dollar, 100 dollar beradi, lekin u murakkab narsani olib ketadi, sizda bo'lsa faqatgina uzoq bilan vaqtingiz qoplanganligi qoladi. Lekin tajribadan keyin boyagi modelni uje keyin safar boyagi klient keladi, yana zakaz olib keladi sizga. Yana yasab ber deydi. Hop, narxi 300 dollar bo'ladi deysiz. Keyin u o'tgan yil 100 dollar yasab beruvding degandan keyin, yo'q, bu gal vaqtim ko'p ketib qoldi. Ketadigan vaqtiga bu model to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun qimmatroq bo'ladi deysizda klientdan. Agar rozi bo'lsa, uje qimmatroq buyurtmani olasiz. Keyingisi. Ha, yaxshi ko'rgan kolonnalarimdan. Bu kolonna o'sha 3D modeling asoslar kursimda bor, yasalishi. Ko'rib chiqsangiz bo'ladi, xudo xolasi bepul turibdi YouTube'da. Vaqt oladigan modellardan ne standart model. I mana men bu tushuntirgan narsamni bitta yaqqol misol bo'ldi. Chunki mana men bu joyda forma xuddi o'sha chig'ano formani kishnashi borotgan effektini beradi. Segmentini ko'ramiz. E'tibor berasizlar. I bu yerda yana bitta moment bor. Murakkabligi nimada? Murakkabligi kishnashi borotganda mana bu segmentlar bog'lanishi kerak bir-biriga. Ketyaptimi? Ketayotgani sayin segment bog'lanib borishi kerak. Mana mana shu qiyinlik hisoblanadi. Siz agar buni boshdan bosh yoki ichkaridan boshlabmi, har xil holat bo'ladi. Ko'pincha bu yerdan olib kelganingiz segmentini orasini ko'paytiraverasiz-da, kishnashib borgani sayin ma'mularni orasini ishlash qiyin bo'ladi. Yoki naborot, bu yerdan normal qilib boshlaysiz-da, kattalashgani sayin bu yerda segment sodda bo'lib qoladi. O'shaning uchun o'rtacha me'yorni olish kerak bo'ladi model yasayotganida. Lekin boyagi simetriyasi, simetriya deydimi, ana yo'nalishini buzmagan holatda. Turbus muzda menda hozir bu yaxlit turibdi. Yaxlit forma bu. Bu yo'llarni ko'rishingiz mumkin. E'tibor berilganda. Tak, hozir. Detalizatsiya, mayda gullari, karniz qismlari, tegidigilar, mana masalan mana bu kolonnaning o'zini bazasi. Ya'ni kolonna qismi.
turbismizga moslangan misol uchun. Masalan, yasayotganingizda shunaqa bilishingiz kerakki, nimani takrorlanmagan holatda yasash mumkin, nimani takrorlash kerak. Masalan, mana bu forma bizda yarim yasalib bu yoqqa kopya qilinsa, bu yoqda masalan bu yerda yarim yasaladi-da, bu yoqqa kopya qilinib turib, o'zini yasash momentini ko'rasizlar YouTube'da qanaqa yasaganligi qiziqsangizlar. Bularni o'zini yasash uslubi bor. Ya'ni segmentlarni bilib olish kerak, topologiyasini bilish kerak, chunki uch burchak bo'lib qolmasligi uchun, besh burchak bo'lib qolmasligi uchun hammasi to'g'ri holatda, to'g'ri turbosmuz bo'lishini hisobga olib turib, chetlardagi chegarachi ejlarni berish hisobi bilan, mana mana bu formalarni plastikasi va hokazo ketdi uje. Mana ko'rasizlar, bu yerda mana chegarachilar berganman. O'sha payt bizda chamfer yo'q edi funksiya. Bu model qilganimda e'tibor berganingizda bo'lishi mumkin, nimaga o'tdi chamfer ishlatmagansiz siz? Bu payt adashmasam Max 2014 da ishlanganmidi? Chamfer bo'lmagan o'tdi. Mana mana bu funksiyalarni bittada bera olmaganman. O'sha hisobiy bular rushnoy qilinardi. Va endi klassiklardan o'tdi, endi texnikaga keldik. Mana bu hard surface modeling. Buni modelni yasash darsi bor internetda. YouTube'ga stream qilgandim. Necha soat ketgan, esimda yo'q, 3 soatmi, 4 soatmi? Plus rasm o'zidan takrorlangan bu bitta rasm. Bu CG kanalimda o'zida turibdi. Tak, Polat CG. Tak, misol uchun. Mana mana modelim. Ne ochmayapti? Xo'sh. Tak. Tak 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 tak. Hozir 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 hozir. Mana. Mana mana model. Mana mana shey model render qilib, nima qilib? Bu material dars bo'yicha o'tgandim, vyuray bo'yicha. O'shanga misol yasalgan edi. Mana mana shu model bitta rasmdan yasalgan. Turbosmuzni o'chiramiz. Nimalardan iborat segmentlar? Segmentlar hammasi chegarachilardan iborat. Mana mana bilan olib tashlasangiz to'g'ri holat model bo'ladi, lekin chegarachilar qo'yib chiqilgan har bir tomoniga ba'zi bir joylarda to'g'ri qo'yilgan noto'g'ri joylar bor. Endi uni momentini o'zim bilaman, xudo xolasa. Qolgan holatda bu yerda muammo yo'q inshaalloh. Turbosmuzga moslangan hech qanday glyuk chiqmaydi. Har bir momenti misol uchun toza ishlash harakat qilganman shu payt. Murakkab model hisoblanadi, sodda emas. Yasaganingizda qiynalishingiz mumkin. Bir ikkita shogirdim 100% yasab kelganlar bo'ldi YouTube orqali. Shunga takrorlab ko'rsanglar bo'ladi buni yasashni. Nimadan yasash kerak, qanaqa qilib boshlanadi bunaqa model yasash. Bu yerda geometrik forma u galavalomkaga o'xshaydi bu ham ko'proq. Hal qilish miyani ishlatib turib, qanaqa chiqarish mumkin bu modelni o'xshatish uchun degan narsani o'ylab turib qilinadi. Lekin aytganimdek, mana bu qirralardan iborat joylar detalizatsiyalar mana shu bliklarning hammasi ishimizga chiroy qo'shadigan narsalardan bittasi hisoblanadi. To'g'ri, topologiyani o'zida chizib turganda. Va keyingisi oxirgi model ko'rsatmoqchi bo'lganim. Umumiy holatda 18 soatcha vaqt sarflangan modellarimdan 2014-yil adashmasam yasagandim buni. Rus tilida kurs qilgandim o'sha paytda. Turbosmuzni o'chiramiz, segmentlarni ko'ramiz. Bu model yasaganimda asosiy o'zim uchun talab bo'lgani Gollywoodski uruvinda model yasolaymanmi yo'qmi degan talab bo'lgandi. Ya'ni o'sha chet el uruvin sifatida qilish, ya'ni poligonlarning murakkabligi, misol uchun e'tibor bersanglar, qulog'idan tortib segmentlarning hisobi kallasiga bir me'yorida o'tadi. Topologiyani segment как tozaligi e'tibor berish harakat qilganman. Biznesda ko'ngildagidek chiqqan. Segmentlar masalan hozir bu yerda boshli qismiga o'tib ketyapti. Boshdagi har bir detalni aylanib o'tganda, ularning hammasi bir-biriga bog'langan. Segmentlar bir-biridan ketib qolayotgani yo'q. Keyin masalan qulog'ini bu yoqqa tomondan chiqib turib, jag'iga ulanyapti masalan. Har xil bir-biridan ozgina farq qiladigan joy bo'ladi masalan. Mana bu joylar bir-biriga baribir 100% ulanadigan qism hisoblanmaydi. Segmentdan tanlasa, masalan, quloq alohida hisoblanadi. Boshni bitta qismi alohida, bo'yni, yana bitta boshi tepasi, jag'i misol uchun hammasi alohida, chunki bu bir xil qilish zadachi qilinmagan, lekin turbosmuz bo'lganda sodda holatda yasalyaptimi? Mana segmentlarning orasi bunaqa ketib qolish kerak emas. Bu yo boshqa, bu yo boshqa. Bitta toshkalaga tushish kerak. Turbosmuz paytida bu narsa chiroyli ish beradi. Planingiz ko'rasizmi? Hech narsa bir-biriga kirib ketayotgani yo'q. Bu yo'lda poligonal usulda bo'lgan qismida, masalan, ko'rasizlar.
ma'lum bir topologiyani oldindan taxmin qilgan holatda chizib olgan holat bo'ladi. Ba'zida joydan kelib chiqib turib chiziladi bu narsa. Ba'zida rasm o'zidan topologiya qilib chiqaman buni. Ba'zida joyda to'g'ri kelmasa yoki qo'shimcha funksiya bo'lib qolsa ishlayotganimizda muammoli holat bo'ladi. Vaziyatdan kelib chiqish holatlari bo'ladi. Bilmay qolasiz nima qilishni, lekin poligon bo'lgani uchun poligon sizni kontrolingizda bu narsa. Ya'ni siz boshqarasiz qaysi tomon ishlanadi, qaysi tomon ishlanmaydi. O'shaning uchun faqatgina siz logistik mishlenni qilgan holatda xuddi ekan crossword, scanword shunga o'xshagan narsani yechganidek yoki x nolik dedim, yo'nalishlarni berib ketishingiz kerak. Yo'nalishlar berilishi kerak. Xo'sh. İyi mana poligonlar bir-bir bilan muvozanati. Birdaniga yaqin bo'lib ketayotgan poligonlar yo'q. Bir me'yorda harakatlanyapti. Qattadir orasida kichikchina qo'shilib qolayotgani yo'q. Albatta, boshlang'ich modelchi uchun bu narsa qiyinlik qilishi mumkin, lekin to'g'ri bajarilish, to'g'ri bir yo'nalish olish asosida modellarni setkalar toza bo'lishi mumkin. Endi toza setka nimaga kerak o'zi, kimning qizig'i bor deydigan bo'lsangiz, avvalo poligonni tez setkasini tozaligi o'zingizga qizig'i bo'lishi kerak. Chunki bu sizni modelingiz, bu modelingiz sizni yuzingiz hisoblanadi. Klientlik ko'rsatganingizdan boshqaganmi yoki masalan klient tushunmaydi degan tarzda ham ishingizni poligonlarni yoki renderimi, yorug'liklarimi, materiallarimi ko'rsatganingizda sizga o'xshagan yoki sizdan yaxshiroq bo'lgan mutaxassislar ko'rish boshlaydi. Agar siz xaltura qilgan bo'lsangiz, ular uchun siz xalturishik bo'lasiz. Sizning ishingiz xaltura bo'ladiki, bu narsa brak hisoblanadi. Ko'rishadida, mana bu joyini vabshe brak qilsam, mana undan to'g'ri qilsam deyishadida, keyin o'sha yerda uyalib qolishingiz mumkin. O'shaning uchun sizdan professionalizm talab qilinadigan avvalo o'zingiz mazza qilishingiz uchun bu protsesdan. Modelni chiroyli yasalinib, cho'tki chiqishidan va qo'shimcha mutaxassislar oldida uyalib qolmasligi uchun. No, klientlar ham bo'ladi, ko'pincha tushunadigan klientlar keladi. 50 yillik o'qiladi ba'zida. Sizdan sifatli ish talab qilganda sifatli qilib berasiz-da, agar mabodo u kutgan sifatda bermasangiz, ayniqsa chet elliklar bilan ular sizni uyaltirishadi. Bizaga noto'g'ri model yasab beribsan. Ayniqsa hozirgi Infinity kompaniyasiga model yasayotganingizda modellarning ko'pchiligini brakka chiqarib tashlashyapti. O'shaning uchun poligonlarga e'tibor berish kerak bo'ladi. Keyin oxirgi e'tibor tushim kerak bo'lgan momentni, bu ulgurmay qolgan ekanman, uni nima qilishga? Misol sifatida ko'rsatishga. Umumiy modellarimizni hammasi, umumiy modellarimizning hammasi mana bu misol sifatida ko'rsatsam bo'lar ekan. Modellarning hammasi yo qirrasi bo'ladi, yoki burchagi bo'ladi, yoki yuza tekis bo'ladi, yoki aylana bo'ladi. Mana mana shu to'rtta narsa. Aylana, tekis, qirrasi, burchagi. To'rtta narsa ekan. Uchta dedimmi? To'rtta narsa bo'lar ekan. Qirra, burchak, yumshoqlik ketishi, plavniy forma va tekis forma. Mana shu to'rtta narsani yaxshilab tushunish kerak bo'ladi nimaligini. Yasayotganingizda ana shu to'rtta narsani hisobini olib turib yasashni boshlaymiz. Modellarimiz murakkab, ayniqsa avtomodeling Cobra Shelby, uni yuza yumshoq qismlari juda ko'p, qirra qismlari ham bor. Bir-biriga moslangan holatda ideal model chiqarish harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Bugungi darsimizning qismi tugadi, xudo xolisa savollarga o'tamiz. Men hozir streamni yoqaman. Tak. Telegram ekranimiz ovozli chatiga hozir. Qo'shilasizlar.
Mustafa ki ağız işte İşte yaptı.
Rustam aka kimdir eshitilmayaptimi? Ovozim dedi. Alo. Ovoz chiqmay qoldi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Uzr so'rayman. Mana nimadan bo'ldi deyman. Bo'ldi, xo'p, rahmat. Ming bor uzr. Ming bor uzr. Hozir ovoz o'chib qo'yganligini bilmay qolibman. Ovoz o'chib qolibdi hozir. Tak. Alo. Hozir mana 20 minut vaqt o'tibdi. 20 minut vaqt o'tganda
Mana ovozim chiqmay qoptida hozir. Uzr so'rayman bunga texnikasi muammo uchun. Ovoz chiqmay qoldi. Chiqmadimi masalan 5 minut qolib ketdimi ovozsiz. Mana 5 minut uzog'i bilan sira telefon qilinglar menga. Sira telefon qilib turib, Rustam aka ovoz chiqmayapti deb qo'yinglar. Men shuni sira to'g'lashim kerak. Chunki vaqt. Alo. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Rahmat. Xo'p, hozir hamma shogird telefon qilishyapti, ovoz o'chib qoldi deb. Shunga iloji boricha, mabodo men ekranni oldida o'tiribman. Hech qayerga chiqib ketganim yo'q. 5 minutga ham borib, uje ovoz 5 minutdan emas, daje 2 minutda ovozim eshitilmayaptimi? Ekranda bir narsa harakatlar ketyaptimi? Sirasi telefon qilinglar. Rustam aka ovoz chiqmayapti deb. O'zingizlarni foydalanish uchun, mana ham vaqtim ketmasligi uchun. Chunki men ancha-muncha narsa oldi gapirib ketdim-da. Xo'p, mayli, uzoq cho'zmaymiz. Savolni Telegram'dan beringlar uje, men qaytadan ulanib ana qilishga vaqt ketib qolishi mumkin, shunga tak. Tak, bo'ldi mana. Light. Savollar kommentariyaga beraveringlar. Kommentariyadan o'qiyman endi. Kimdir anaqadan savol berdi, Max bo'yicha savol berdi boshida, o'shani boshqatdan qaytaray. Max bo'yicha necha versiya o'rnatishimiz kerak degan savol bo'ldi. Men uje aytib o'tdim, uje ovozim chiqmay qolgan ekan. Max 2021 bormanda, mana sizlar hozir 2021 da. Manda bor 2018 bor. Tak, o'tdi kerak emas mana bu. Bu ham kerak emas. 2018 bor, 2021 bor, 2023 bor. Undan tashqari mana o'zimda 2014 bor. Bu maxsus narsaga. Biz ishlatadiganimizda modelingda 2023 da ishlaymiz. Silkani men gruppalarga tashab qo'yaman 2023 ko'chirib olib. V-Ray Render Next 5 bo'ladi, xudo xolisa. Corona yo 7 yo 8 bo'ladi, ko'ramiz. Render vaqti kelganimizda u to'xtalamiz. No, birinchi bo'lib o'zingizlarga 2023 o'rnatasizlar. Men modeling o'tayotganimda 2023 da o'taman. Nimaga 2021 emas, 2018 emas? Sababi bu 23 ham 1 yildan keyin eskiradi. Uje 24 chiqadi, xudo xolisa. Men bu kurs yozilayotganligi aktualligini yo'qotmaslik kerak. 2018 da o'tsam, uje 2-3 yildan keyin uje ancha eski bo'lib qoladi. O'shaning uchun yangisi bizda 2023 bo'lsa, shunda o'tamiz. Farqi bir xil 2021 bilan, no ba'zi bir narsalar bu yerda qo'shilgan. 2021 dan ozgina farq qiladi. 2023 da qo'shimcha funksiyalar bor, modelingda ancha asqotadi, xudo xolisa. O'shani uchun bizda 2023 o'rnatib qo'yasizlar o'zingizlar uchun. Ertaga xudo xolisa modelingning birinchi darsi bo'ladi. Nima deydi? Birinchi o'tadigan qismimiz bo'ladi. Sodda modelingdan uy ishi berish uchun o'taman. O'shanda 2023 tushuntiraman, xudo xolisa. Keyingi savol bo'ldi. Keyingi savol bo'ldi bizda, tak, kim berdi? Xo'p. Uzr so'rayman, men bor o'zi, men kutmagan narsa bo'lib qoldi. Kursi mundarijasi qanaqa bo'ladi ishda? İşte. Kursi mundarijasi. Men aytib o'tdim, men uje ekranda ko'rgan bo'lsangizlar, aylantirib o'tib bir nimalar bo'ldi.
Xullas, kursi mundarijasi 6 oyga mo'ljallangan bo'lib, yozma ravishda mundarija yo'q. Chunki bizani o'tayotgan mavzuimiz kullaga bo'lib bo'lmaydi u narsani. Soatlariga, har bitta dars masalan, mana bu 10 ta dars, bunisi 20 ta dars bo'lmaydi. Umumiy vaqti bor, umumiy muddati oyga bo'lganman. Masalan, birinchi o'tadigan oyimizni, masalan, birinchi oyimizni modeling asoslaridan boshlab, masalan, men ertadan boshlab modelingni eng soddasidan boshlab asoslarini tushuntirib o'tishni boshlasam, bir oy davomida biz bundan boshlaymiz. Pufik o'tamiz. Bundan pufik va divanga o'tamiz. Divan bizda oy keyingi oyga o'tib ketishi mumkin modeling jihatidan. Plus ikinci oyda biz materiallarni render qilishi ham 3D uchun ham katalog uchun render qilishni o'rganamiz. Xudo xolasa ham saytga joylashni ko'rib chiqamiz. Saytga joylash. Bu ikkita oyda bo'lgan narsa. Birinchi oyda modeling asoslari, ikkinchi oyda material va render va saytga joylash. Ikkita oyda buni bitirib chiqishimiz kerak, xudo xolasa. Chunki bu eng bazaviy bo'lgan holatda. 3-oy oyga o'tganimizda yo'q, uzr so'radim. Bunda yana bitta modelimiz bor. 2 oyda bitirishimiz kerak bo'lgan modellardan bittasi mana mana bu yana kirib ketadi. Bu yana kirib ketadi modeling. Bu bizda murakkab hisoblanadi gullari, dekor hisoblanadi. Yo bu dekor hisobi bilan 2 oydan oshishi mumkin vaziyatga qarab turib. No murakkab qism bo'lgani uchun vaqt oladi bu yana. Keyin dekordan keyin biz anaqaga o'tamiz. Texnika modeling. Murakkab hisoblanadi bu modeling. Har bir qismi bizda ne standart va ne standart obyektlar bilan bog'lanmoqda. Qo'shimcha detallari va hokazo bu taxminan bir oycha vaqtimiz oladigan texnikadan bo'lishi mumkin. Vaqtlar bitishi mumkin, lekin o'rtacha me'yor bir oy ketyapti mo'ljallan bo'yicha. Chunki haftada dushanba, seshanba o'tamiz, 2 soatlardan o'rtacha detal yasashga ulgurishimiz kerak inshaalloh. Keyin eng murakkab modeling qismimiz bizda 2 oylik muddatga mo'ljallangan avtomodeling. 2 oy o'tamiz. Ya'ni birinchi 3 oy o'tdi-da, keyin 2 oy avtomodeling. Buni salonlari bilan, har bitta detallari bilan, mayda-mayda bo'tlarigacha bularni qo'yib chiqamiz mana bu joyda. Bo'tlari bor, bu yerda nima deydi, balon qism, har bitta turbalarni yasab chiqamiz xudo xolasa. Bu murakkabroq bo'lgani uchun uzoqroq vaqt oladi bu narsa. Keyin bu 2 oydan cho'zilishi hisobini evaziga 3-chi oy qoladi, 6-chi oy qoladiki, 2 oy buni tugatganimizdan keyin uch 5 oy o'tdimi? Keyin oxirida bizda mana mana bu kurs bor. Ayniqsa mana mana bu kadr. Mana bu yerda biz eksteryer ishlab o'tirmaymiz deyarli. Ya'ni unaqa murakkab qilib yubormaymiz, chunki ko'pchilikning kompyuteri mushni emas. Kompyuter ko'tara olmaydi. Asosiy e'tiborimizda bu yerda futuristik mana mana bu asfishenani chiqarish, mana mana shu holat. Render, asfishena qanaqa beriladi, materiallar, mana bu forma qanaqa ishlanadi. Bularni qanaqa chiqarish kerak? Qayerdan qaysi yo'l bilan boshlanadi? Mana shu hamma momentini ko'rib chiqamiz, to'g'ri. Detalni ishlab turib. Va qisman mana mana bu joylarni ishlab turib, obshiy vizualizatsiya qismidan agrotlarni ham harakat qilamiz bitirishga, lekin bular juda bir kompyuter og'ilashtirib yuboradi. Ishlar bizni kursda, ya'ni o'qiyotgan odamga qiyinchilik qo'yishimiz mumkin. Lekin harakat qilaman ko'rsatib o'tishga. Bu bir oyga mo'ljallangan. Bir oydan vaqtliroq tugashi mumkin, lekin maksimum bir oydan orttirmaymiz inshaalloh. Mobodoga mashina kursimizni bitishini hisobiga, cho'zilishini hisobiga mashinani cho'zilish hisobiga bizda 7-chi oyga o'tishimiz mumkin. 7-chi oyda bizani xudo xolasi tugatadigan qismimiz inshaalloh. Taxminiy mundarija shu. Shunga har hafta men bu oyda buni, men bu kuni shuni o'tamiz degan narsani taxminan men poster sifatida qo'yib boraman-ku, lekin kuni kunigacha aniq mavzusini ayta olmayman. Masalan, men bu model divan yasagan bo'lsak, birinchi bo'lib divanni asosiy qismini yasash, keyin padushkalarni yasash uchun Marvelosga o'tkazish va hokazo, Marvelosdan qaytib Maxga o'tish, ularning hammasi ma'lum bir kullarda bajariladigan ish. Tushunalim? Xudo xolasa. Tak. Xo'p, savol beryaptilar. Tak.
Korona render bo'lmaydimi ustoz darsda? Abduazim Abdusalomov. Bo'ladi. Bizda korona render ikkita narsada bo'ladi. Korona render bo'yotgani. Yana aniqlab o'tamiz. Qaysinda Vray, qaysinda korona o'tamiz? Shuni hozir aniqlab olaylik. Vray qismimizni Vray qismimizni. Mana mana bu modelga tegishli. Divan, pufik va mana bu modelga tegishli. Nimaga? Chunki 3D-dagi yoki sotuvga qo'yilayotganda birinchi bo'lib Vray asosiy hisoblanadi. Vray'ni koronaga o'girish oson. Koronani Vray'ga o'girish muammoli. O'shaning uchun Vray'da renderlarini, materiallarni qilish o'rganamiz. Katalog uchun render qo'yotganimizda koronani ishlatamiz bu yoqqa. Masalan, Vray material tayyorlab olganimizdan keyin koronani koronada render qilishni boshlaymiz. Katalog uchun. Keyin ketdi. Koronada yana nima o'tamiz? Vray faqat 3D-dagi saytga model joylash uchun mo'ljallangan, shuni hisobini olasizlar. Keyingisi Vray'da. Mana mana buni render qilish koronada render qilish ko'rsataman texnikani. Mashinani biz koronada qilamiz. Chunki realistikni chiqadi inshaalloh. Va oxirgisi mana mana bu obyektimiz ham koronada bo'ladi. Vray faqat modelni sotuvga tayyorlashdi. Katalog uchun vizualizatsiya, avtomodeling vizualizatsiyasi, texnikaning vizualizatsiyasi va oxirida interyer vizualizatsiyasi koronada bo'ladi. Tushunarli bo'ldi? Так. Koronada ishlashni o'rgangan odam Vray'da ishlab ketadi, xudo xolasi, qiyinchilik bo'lmaydi inshaalloh. Xo'p, Jahongir Mirzo Ikrom savol beradilar. Doim chamfer bilan ishlash kerakmi? Swift bilan ishlasa ham bo'ladimi? Swift uni ko'ramiz endi, men bilmayman to'g'risi. Asosan chamfer ishlataman men. Ba'zi momentlarda Swift bilan ishlash to'g'ri kelib qoladi. Uni ko'rish kerak. Ba'zi topologiyalarda nuqta oxirlamay qolishi mumkin. Xato hisoblanmaydimi? Qaysi mana topologiya nuqta oxirlamay qanaqa bo'ladi? Uni misolda ko'rsatmasangiz, men uni bilmayman. Keyin uchinchisi, silindr tepasi, ya'ni kap holati qanday yopilishi kerak? Kollaps qilish xato bo'ladimi? Xo'p, bu holati kollaps qachon xato bo'lmaydi? Qachonki chegarachilarni qo'yganingizdan keyin kollaps qo'rsangiz, yuzda tekisligi qoladi-da, uni uchburchak bo'lib tugash oxirida xato hisoblanmaydi. Misolda ko'rsataman. Masalan, professionalizm jihatidan, ya'ni ishni to'g'ri bajarish jihatidan silindr mamnaqa tugashi to'g'ri. Chunki bu yerda uchburchak holat bo'lmaydi. Lekin ba'zi bir holatda shunaqa bo'ladiki, biz silindr chizamiz. Tak. E bunga misol uchun editable polyga o'giramiz. Shunda teglar bilan shiftlan tortganimizda ya misol uchun aniqlaylik. Tak. Shiftlan tortamiz. Yana shift bilan va oxirida kollaps qo'yamiz. Mana mana shu holat uchburchak tugayotgani bilan bu yerda ikkita chegarachi qo'yganimiz hisobiga bittasi bor va plus ikkinchisi nimaga? Chunki ikkinchisi bizda 100% tekislikni aniq qo'yish uchun. Turbusimizni beramiz. 2 marta. Mana bu joyimizda hech qanaqa defekt bo'lmaydi. 100% tekstda uchburchak formada defekt bo'lmaydi. Yonlarda. Tak, mana bu yoqqa hozir bitta segment qo'shish kerak. To'g'ri turbusimiz bo'lishi uchun. И турбасымыз. Түшінәрлі ме? Бұл тәйшіңі дефект ек. Құшан үшін нотуырық сопланмейді бұл нәрсі. Фақат кені қачан нотуырық сопланады ек, қачан ке мамы сегмент ұжы бәқі чықшы башласа. Масалан, базы бұл қолетті ішірілген эффект болады. Секен іші бару ұрады, мысал үшін. Ошып әйтті, turbusimizni mana bu joylarda defekt hosil bo'ladi. Ha, bu bunaqa sezilmayapti-yu. Atak. Bunisi defekt. Mana anaqa defekt hosil bo'ladi. Yulduzcha deyman. Ko'rasizlar? Buni 1000 turbusimizni bermay, xatosi yo'qolmaydi. Xato yo'qolmaydi.
Çünkü bir tekisli de bugün obyekte cöleşme yaptı. Üç bir şey. Uca forma gibi oldu. Bana ben şu cöyde bize bana ben bu sülde madde yakışması gerek oldu. Çünkü botta uca iş vatkanımızda da ona kadar defekt bu miydi inşallah. Hop, derslerin silkesini taşıyman, Max'ı, Vire'yi, Karun'un taşıveremem, daha kalırsa. Birinci Max'ı taşıyman. Hali Vire'yi boşlanmadı. Max taşıyman birinci bölüm. Keyin faylni 2018 qilib beraman. Ochish uchun hammada. Ha, yo'q, bu xato hisoblanmaydi bu. Bu xato hisoblanmaydi. Chunki bu yerda model 4-5 tugayapti. Misol uchun. O'sha modelni ochinglar. Mana bu joyini aytgansiz-da. Mana buni asli to'g'ri bo'lmaydi agar connect qilib bunaqa tugatib qo'ysak. Ko'rinishidan bu как бы davom etib tugayotgandek bo'ldi, lekin turbusimiz uchun bu xato hisoblanadi. Mana bu joyida. Mana bu joyida ko'rinar ko'rinmas mana bunaqa defekt hosil bo'ladi. Umumiy klientlik bu narsa to'g'ri tushunmasa ham, ya'ni klient deganimla haqorat qilgandek bo'lmasa, aslida просто ishimizni tushunmaydi ko'pincha. Mana mana bu holatda bizda bu to'r burchak tugayapti masalan. Mana qaro bo'ladi ko'pincha. Bu yerda sal xato ketib qolgan. Bu mana qaro bo'ladi aslida. Turbusimizda bu to'g'ri yumshaydi. Hech qanaqa defekti bo'lmaydi mana bu joyida. Sipsilliq. Boyagindagi defekt yo'q bu yerda. O'sha hisobiga bunaqa tugashi xato emas. Tushunarli? Xo'p, iloji boricha mavzuga doir savol berilsa. Ders davomiyligi haftada necha marta bo'ladi, e'tibor olasizmi? Haftada 2 marta bo'ladi. Dushanba, seshanba, o'rtacha 2 soatda. Boshqa kunlari bo'lmaydi. Pro gruppada savollar bor. Muhammadjon Allabergenov, 3ds Max Corona renderlarining litsenziyalarini sotib olishimiz kerak bo'ladimi? Manda ham yo'q litsenziya, pulimiz yetmaydi. O'shaning uchun Piratskiydan foydalanamiz. Infinity'ga Kamron Shahobiddinov. Infinity'ga ishga kirish uchun qancha vaqt ketadi taxmin? Agar sizni aytgan talabingiz bo'yicha dars qilinsa, yo agar tajriba modelingda bo'lmasa, Infinity'ga 1-2 oyda ishga kiramasligingiz mumkin. Buni pro versiyasiga. Sodda versiyasiga tajriba to'plash kerak baribir. Ular sizdan baribir soddaroq versiyada dars vazifalarini berganda ham sizdan yaxshigina talab qilyapti bu narsani. O'shaning uchun modelingdan tajriba bo'lish kerak. Faqatgina mana mana bu darslarni ko'rasizlar-ku. Shuni bilib olinglar. Dars man professional tomondan ko'rsatib berganim bilan sizlar darsdagi narsani 100% takrorlashga harakat qilasizlar. Lekin sizlarning optilar qachon oshishi mumkin? Biznesingizlar qachonki mustaqil model yasashni boshlasanglar. Shuni yaxshilab bilib olinglar. Masalan, men hozir kursda tugaganimdan keyin bo'ldi. Masalan, hozir 50 ta odam kursda tugatdi-da. 50 ta odam kurs tugatdi, hammanglarga javob sizlarni Infinity ishga oladi degan gap gapirmayman. Chunki sizlarni tajribalar to'plangani yo'q. Kursi darslarni takrorlanadi degani sizlarni tajribalarni 100% qilib bermaydi. Ya'ni bu faqatgina yo'nalish uchun kerak. Sizlar уже kurs tugatganlaridan keyin dalishi 2 oy davomida bo'ladimi, yarim yil davomidami? Mustaqil murakkab modellarni yasashga o'tishingiz kerak. Ana o'shanda agar sizlar qo'lingizdan murakkab modellarni уже o'zingizda dars talab qilmagan holatda murakkab modelni yasashda уже qo'lingizga kelsa, inshaalloh Infinity'da boyagi murakkab ishlarni oshirish mumkin inshaalloh. Tak, keyingisi Muhammad Umar. Rustam aka, shu 2021-2023 maqsadlarni ustma-ust qanaqa qilib sinovga qilsa bo'ladi? Alohida sinovga qarasa bo'ldi. Shunaqa bir-biriga xalaqit qilmaydi. Xo'p, Umid Umarovich pro misol darsga qatnasha olmasam, ertasiga ko'rib takrorlay olamanmi? Darslik qancha vaqt turadi YouTube'da? Darslik o'chirilmaydi inshaalloh. Telegram'dan ham o'chirilmaydi inshaalloh. Faqatgina yo YouTube'dan ko'ra olasiz yoki Telegram o'zidan forward qilib saqlab kompyuterga alohida yozib ola olmaysiz. Telegram o'zida ochib ko'rishingizda ham muammo bo'lmaydi inshaalloh. Ko'chirib olganingizdan keyin u bo'ldi, o'sha turadi kompyuteringizda. Lekin вот основасы, ya'ni Telegram'ı o'zidan ham, YouTube'dan ham o'chirilmaydi, xudo xolasa. Tak. Takrorlay olasiz. Mabodo qatnasha olmasangiz darsga, siz takrorlay olasiz.
Muhammad Umar. Mende mesela 2021 Max var. Kompüterimde şunu açmazsan 2023 sunup ki kısam boladım. Yani uçurmazsan durup. Da bolad. Mende 4 tane 5 de Max 4'te. Rasim o'zidan topologiya haqida ozroq gapiring aka. Samar, bu keyingi temamiz. U keyingi haftada o'tiladi bu narsa. Bunga sig'maydi o'zi. Tak, shogirdlar. Tak, Hamidullaxon Akromov chamfer modifikator o'rniga editable polyline chamfer ishlatsa ham bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Просто chamfer modifikatorining qulay tomoni siz o'chirishsiz bo'ladi любой payt. Masalan, misol uchun mana bu chamferni man o'chirsam bo'ladi. Ko'rasizlar? Chamferni o'chirsam bo'ladi. Kerak paytda o'chirib qo'yib turib, modelni tugatib, yana davom ettirib qo'ysa bo'ladi. Bu ancha qulay. Modifikator editable polyni o'zidan qiladigan bo'lsangiz, unda ko'p narsada ozgina chegaralanib qolasiz harakatda. Masalan, chamfer berganingizdan keyin pitishkan bosganingizdan keyin orqaga qayta olmaysiz, o'chira olmaysiz buni o'zi. O'shaning uchun alohida chamfer berib ishlagan qulayroq. Kerakli funksiyalar uchun ham, boshqa narsa uchun ham. O'zining joyi bor. Editable polyni o'zida chamfer ishlatish o'zining joyi bor. Mana men uje qo'shimcha modelim bilan shug'ullanayotganda uje chamfer ichida ishlatasiz. Boshqa payt alohida ishlatasizki, shtobi orqaga qaytishi mumkin bo'lishi uchun. Tak. Abdulazam, salom. Ustoz, yana qanaqa dasturlar kerak bo'ladi bizga? 3ds Max 2023, V-Ray 5 Next, Corona 7 yoki 8, Marvelous kerak bo'ladi. Marvelous bizda qisman to'liq emas, chunki o'zimda tajriba kam Marvelous bo'yicha. Bizda divanimizdan bir qismi Marvelous da qilmasa, rushnoy qilish qiyinroq Max'ta. Photoshop kerak bo'ladi. Photoshop o'rnatishlar kerak. Farqi yo'q deyarli Photoshop qanaqasi bo'lishi atak 2022 yoki 2020 sunupki qilsanglar bo'ladi. Menda 2020 turibdi. Bitta iltimos bor edi. YouTube'dagi shaxsiy videolarga do'stlik bera olasizmi? Masalan, yorug'lik bo'limida 18 ta video bor, lekin faqat ikkitasi ochiq. Tak. Ularning render vaqti ochilganda men ochib beraman. Boshqa payt hali ochilmaydi ular. Ular sizlarga men bu kursni o'tib chiqqanimdan keyin render qismini o'sha payt ochiladi. Undan oldin sizlarga ochilmaydi. Ayniqsa shogirdlarga, chunki sizlar bilan hali ish boshlaganimiz yo'q. Render vaqtini men render temamni tugataman, o'shanda sizlarga o'sha do'st ochib beraman render darslariga. Tek bir xil narsa, u yerda ham men bu kursda o'tadigan narsa hammasi bir xil xudo xolis. Tak, pro. Corona render, tak Muhammadjon, Corona renderni alfa 6 ga o'xshagan tekin versiyalari yo'qmi? Yo'q, 6 ning o'zi tekin, qolgan hammasi pullik. Ustoz, topologiya rishenlar bo'yicha biror kitob bormi? Kitob emas u, anaqa bor. Poli model degan kanal bor. Buna silkasına. Poli model diye asılı çıkadı. Her xil nimalar qo'yib borishadi. Topologiyalarni o'rgansa bo'ladi misol uchun. Har xil figuralarni yodlab olish uchun reshenalarni ko'rsanglar bo'ladi masalan. Bu yerda ba'zida ko'rsatadi, ba'zida ko'rsatmaydi nimalarni. Misol uchun men bularni ko'rsanglar bo'ladi taxminan. Nu qisman 100% emas, masalan, yaqindan ko'rinishni bergan ekan, bir nimalarni olsa bo'ladi. İnşallah. Mash yaxshi kanal topologiya bo'yicha. Tak. Ustunovkalar bo'yicha hammasi YouTube'da alohida sunupki qilishlar qanaqa bo'ladi? YouTube'da videolarni ko'pchilik joylagan. Tak. Dars davomiyligi 2 soat bo'lsa, yarmini tanaffus belgilaylik, 5 minut iloji bo'lsa belgilaymiz, xudo xolisa 5 minut tanaffus belgilaymiz. Faqatgina bitta iltimos, mana mikrofon o'chirib qo'ygan paytda mabodo 5 minutdan keyin 10 minutga oshib ketsa, telefon qilib aytib qo'yasizlar. Rustam aka ovoz chiqmayapti deb.
Hop, qachon ishni boshlaymiz deb yozibdilar Hasan Abdug'aniyev. Bu hafta sizlar asnomani tushunib men talab qiladigan sifat qanaqa bo'lyapti, qanaqa qilish kerak emas. Men bugungi ko'rsatgan shablonlarimning hammasi sizlarga bir o'rin ana shablon sifatida ishlash kerak. Ya'ni xato ko'rsatilgan fayldagi esa bersanglar, men brakka chiqaraman. Agar ptichka bosilgandan keyin yaqinroq sifat bo'lib chiqadigan bo'lsa, unda to'g'ri bajarilgan bo'ladi, xudo xolasi. Abror Aliyarov ustoz noutbukimni perestanovka qilmoqchi edim. Shunda 2023, 2020, 2017 larni ustanovka qilsam bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Faqat o'sha bo'sh joy bo'lsa bo'ldi desa diskda. Так. Hop, Umid Umarovich, oshxona mebellari yoki shkaflarni yasayotganda mebellarni qirlarini shunday fastga qilamizmi? Albatta, xuddi shunaqa fastga qilinadi. Yo poligonal modeling turbusimiz o'ziga moslangan holatda fastga qilinadi yoki srazi уже bokslarni chizgan holatda fastga qilinadi. Tekis bo'lsa. Murakkabroq figuralar bo'lsa, unda уже nima deydi, poligonal bo'lishi kerak bo'ladi. Bitta misol, misol uchun mana bu kursni olaylik. Так, mana mana bu qism. Deylik, mana bu oshxona mebeli deylik. Bu yerda bizda mana mana bu karniz qismi bor. Bizda tortmasi bor. Eshiklari bor. Bularning hammasi yo ba'zi joyini poligonal qilishimiz kerak, ba'zi joyini chamfer o'z bilan chiqarishimiz kerak bo'ladi. Balkim to'liq mana bu modelni hammasini chamferdan chiqararmiz, ekstruddan chiqarib chiste. Chunki qilish mumkin shunaqa. Boshqa payt, masalan, xoyna-xoy ma'lumchi buni poligonal qilmaymiz. Ya'ni tez usuli bilan chiqaramiz. Çünkü tez usul bilan chiqarish kerak edi, bunaqa modeldan cho'zilib o'tirmaydi. Mesela bazı bir joylar, mesela ruchka, mana bu kalit qiladigan joylarni poligonal qilamiz. Misol uchun bo'lishi mumkin. Mana past qismi poligonal bo'lishi mumkin. Ko'rasizlar, mana figura murakkabroq tomoni bor, atak bu ham poligonalsiz chiqarish imkoniyati ham bor. Chamfer o'zi bilan demoqchiman, turbusmusiz. Yo'llar bor, ular hammasi ko'rsatiladi. Inshaalloh. Masalan, mana bu yonidagi lana hammasi ba'zi joylar chamfer bilan chiqarsa bo'ladi, ba'zi joylarni turbusimiz bilan. Bular endi laze bilan chiqarsa bo'ladi, plus yana qo'shimcha darabotka ejlarni qo'shib turib. Toyirjon Mo'minov, render 0 dan o'rgatiladimi? Albatta, render 0 dan o'rgatiladi. Inshaalloh. Так. Budjetning gruppam, xudo xolisi 30 ta odamga tema bo'lib berishim kerak. Haftalik tema. Bu mana eng qiyin joyim shu. 30 ta odam ko'pligini momenti ham xoyna-xoy oldinroq aytganimda 30 ta odam kamaytiraman, chunki nereal 30 ta odam bilan ishlash. Lekin kimni tanlab olishimni bilishim kerak sizlardan. O'shanga xafagarchilik bo'lmasin. Mana shu 1-2 hafta davomida men sizlarga ish berganimda ichidan kerakli odamni tanlab olishim kerak bo'ladi. Ish qilib berish sifatiga, sifatidan ham oldin o'zi umuman ish qilinadimi o'zi? Ba'zi bir odamlar baribir kech javob beryapti, haftada bir marta kanalga kiryapti yoki hokazo bo'lgan muammolar bo'ladi-da, men ulardan kerakli natijani ololmasligim mumkin. Так. Xo'p. Muhammadjon Allaberganov Light. Rustam aka, kirik programmalardan foydalanish biroz noto'g'ri emasmi? Albatta noto'g'ri. Hech qarshiligim yo'q bu narsaga. Lekin holatimizdan kelib chiqib, biz Amerikaning ekonomikasi bizda yo'q. Amerikaga oson kiriksiz programmani sotib olish, chunki ularda daromad ham boshqacha o'rinda. O'zbekistonda misol uchun, masalan, 3ds Max o'zi ofitsial O'zbekistonda olaman desangiz, oyiga 200 dollarmi, 250 dollar atrofida adashmasam. Indi versiya degani bor. Indi versiya yiliga 250-200 dollar atrofida O'zbekiston uchun. 200 dollar. O'zbekiston uchun emas, Rossiya uchun 180 yoki 200 dollar atrofida. O'sha Rossiyaga ochgan dostupini Autodesk O'zbekistonga ochmagan. Ya'ni o'zini oyog'iga o'zi bolta urgandek bo'ldi-da. Bu O'zbekistonda sotib olishmoqchi bo'lgan odamlar bordi, lekin sota olmayapti. O'sha hisobiga bizda piratski ishlatishimizdan boshqa holat bo'lmayapti. Blenderga o'ta olmaymiz, sabab asosiy o'ta olmasligimiz sababi o'zimni hisobimdan. Mening ishim bir nechta odamlar bilan bog'liq, ular ko'pchilik Max'da ishlaydi. Studiyalar bor, rossiyski studiyalar bor, ularga model yasab berganimda ular Max so'raydi. Blender fayl beraman desam, yo'q, bizga Max kerak deydi. O'shaning uchun holing-holami Max bilan bog'labsiz-da. 3D da model sotaman desiz, baribir Max formatda qilib berishingiz kerak, renderni ham, materialni ham.
Blender'da o'zida ishlaymansiz, 3D qabul qilmaydi. O'shaning uchun noto'g'ri tomonlari bor. Endi men boshqasini ayta olmayman, to'g'risi. U hammani o'zida qolgan gap. Agar 3D Max'da ishlash misol uchun bilagi bir agar bir o'sha tikrek masalasi bo'layotgan bo'lsa, unda Blender'ga o'tgani yaxshi misol uchun. O'sha hisob bor. Endi bizi qonimizni anaqada qotib qoldi-da 3D Max'da. Biz 2003-yil, 2004-yil boshlaganmiz Max'da ishlashni. Уже бутун ано экосистема 3ds Max bilan bog'lanib qolgan. Так. Vaqtimiz уже 12 dan oshdi. Vaqtimiz уже 2 soat bo'lib qoldi. 2 soat bo'ldi уже. Yana ozgina 2 minut, 1 minut kutaman. Hozir 1-2 ta gapim bor. Qo'shimcha. Nechta odam tomosha qilyapti? Hozir 38 ta odam. 37 ta odam hozir efirda. Boyiga 20 minut jim bo'lib qolgan sanli to'lov qoldi. Xo'p. Tak, tak, tak. Shikmi savollar? Qolib ketmadi deb o'ylayman. Xo'p, endi bitta moment, hozir deyarli hamma shu yerda ekan efirda. 38 40 ta odam, 10 ta odam kirmabdi. Hozir kursga pul to'laganlar bor. Va bepul qatnashayotganlar bor ishlab berishning hisobiga. Bu kurs majburiyat emas. Men boshdan boshlayotganman va mavzularni e'lon qilgandim, mavzular 6 oyga mo'ljallangan va mavzu qiziqtirsa kursga yozilinglar deganman. O'shanga budjetning guruhpam, agar ishlab berish momenti kursi mavzusi bilan to'g'ri kelmayotgan bo'lsa, yo'q Rustam aka, meni bu kurslar mavzular qiziqtirmaydi. O'shanga ishlab bermoqchimasansiz, hech behijolat buni to'g'ri tushunaman. Oldindan yozishinglar mumkin. Bu birinchi moment. Hech kim majburlash yo'q. Lekin kursda уже qatnashyaptimi, уже договор bo'ladi sizlar bilan. Shu sizlar уже ishlab yechishlik kerak. Men hafta davomida juda qiynamagan holatda, lekin kerakli obyom berib boraman. Bu bir. Keyingisi kontraktning guruhi. Kontraktning guruhi masalan, kimdir proga, kimdir lightga yozildi. Kursi adashib tushib qolgan bo'lishi mumkin katta ehtimol bilan. Masalan, uni u kutgan mavzu o'rgatilmayotgan bo'lishi mumkin yoki masalan, bugunni o'zida ko'rdinglar, nimaga qarab ketmoqchi bo'lganimiz taxminan yo'nalish oldinglar. 6 oyda nimalar o'rgatishimiz yoki qanaqa sifat talab qilingan holatda o'rgatishimizni taxminan aytib o'tdim. Xudo xolasa o'sha oxirgacha bosamiz inshaalloh. Faqatgina mavzu sizlarga qiziqtirmayotgan bo'lsa, yo'q Rustam aka, bu men o'ylagan kurs emas ekan desanglar shaxsiy yozasizlar, boyiga to'lagan pullarni qaytarib beraman. O'zingizga qaytadan jo'natib yuboraman. Shtobi bekorga sizlar ham xarajat qilib vaqtingizni ketkazib qo'ymanglar va men ham nima deydi, bekorga o'qitgandek bo'lib qolmayman. Chunki sizlardan kutayotgan narsam puldan ham oldin natija, kurs foyda berishi kerakda biznesingizga. Agar foyda bo'lmasa, unda mening dars o'tganimdan foyda bo'lmay qoladi. O'sha hisobiga o'ylab ko'rib, keyin javobini yozasizlar. Xudo xolasa bizani oldinda bir nechta murakkab jarayon kutadi, xudo xolasa. Bo'ldi menimcha. Sekin shaxsiy savollar bor ekan. Tak. Tak. Bo'ldi. Zoomda o'tinglar deyishibdi. Ustoz tinchroq edi Zoomda-da. Boyagi Zoom faqat mendan bo'ldi. Bu Telegramda ovoz chiqmagani. Mani xatoim bo'ldi, mikrofon o'chib qoldi. Mikrofon o'chmasligini xudo xolasa ta'minlaymiz. Mani xatoim bo'ldi. Telegramda normalni gaplashib bo'ladi, xudo xolasa gaplashganmizda. O'sha stream qilib, Zoomda noto'g'riligi baribir Zoom 40 minutda 40 minutdan keyin qaytadan qabul qilib chiqish kerakda o'sha tomoni bor. Boyagi Telegramda gaplashaverasiz ovozlisida. 1 soat farqi yo'q. O'shaning uchun Telegramda tinchroq qilib qo'yamiz, xudo xolasa. Xo'p, dars tugataman efirni. Qolganini ertaga inshaalloh. Ertaga darsimiz bazaviy modelingni nimaligini tushuntirib o'tishim kerak bo'ladi. Sodda modellarni modellashni boshlaymiz. Chamfer qanaqa beriladi? Chamfer bilan ishlash, smooth bilan ishlash qanaqa bo'ladi? Qaysi holatda qirralarni to'g'ri beriladi, qaysi holatda noto'g'ri beriladi? Shuni darsda ko'rib chiqamiz inshaalloh. Yaxshi dam olinglar, charchamanglar. Salomat bo'linglar. Ertaga ko'rishguncha.